Jannatga kirmoqchi bo'lsalaring, birinchi ochiqda ilgi jannat darvozalari quryapti, otashalandar degan bir usta. Gunohni pul bilan yuvmaydi. Siz qaysi blogerlarni bilasiz, shu haqiqatdan pul yetgan? E, aka daxuyasini. Qadolingiz bir ikkitasidan. Yo'q, ey man. U pidaras u ichgan naxoy bu o'zbek xalqiga pul to'lash kerak. Sizlar qanaqa odamsizlar, sizlar tushunmayapman. Yo'q, yo'q. Nima qara? Razvor bo'lyapti. O'lgandan keyin nima bo'ladi? Keyingi video o'tib ketadi. Yo, bullalar o'g'irlayapti, masjidni pul olib ketyapti. Koreyaga boryapti, 50 ming dollarni pa faktum qilib keltirib yuryapti. 50 ming dollar. Ha, men bilaman, nima qilishini xullas. Yo, to'g'ri. O'zi haqida gapirib berdi. Yo, qo'qqo, men rasmga o'g'irlay pul beradiganimni rasmga o'g'irlay. Bizmit bo'lib ketdi. Bagazat qilish oson bo'ladi. Aytgan blogerlar o'shaligi luttuvozlar qamalda kirdi, bir bola bo'ldi. Ihson qilibdi Iskandar Shayx. Men oldim butun. Men ham bilan tuflab yalaga davolardim bir ikkitasini. Yeminda Namanganda shifobaxsh suv chiqdi-da, bilay. Pistani narxini ko'rsangiz bilad, hali birjadagi dollarlardan ham qimmat bor-ku. Uniki boshqacha ekan. Kaptarni ismi dron edi, deyapti. Uyuq salomidan bilaman-da, mirasjali. Tezjali. Genilcha deb turadi bor-ku, bilay. Kim bankga shuni chiqib borsam, bitta bola rasmga tushyapti uyimni. Kunyushingdan qoldimi? Istrogada ishladingda hozir. Bu Toshkent akalar uchun odatiy holat, to'rttalo xish. Ozodlik radiosi, BBC intervyu so'rayapti. O'zim aldanmayman, bu o'zim bank ishchilari qabulda. Men ko'rdim, men ko'rdim. Unaqa nimada ichkiga o'xshaydi. Yo'q, biz kaptarga GoPro'ni baylab turgan. Mana u dedi, bobo dedi, dev bilan kurashgan. Men katta muttaham boboylar bo'lgan. O'sha videodan keyin hayot o'zgardimi yo'qmi? Bizlarda unday emas-da, o'zi chiqib beryapti. Mana shunday qilib jarralar aytib. Bu juda katta isnot. Darji qo'lini cho'zmaydigan odamlar qaytib kelib turib menga bir og'iz kuchaydi deb ber dedi. Ahay, joningdan Rustam akam kuchaydi o'zi. Qossa qona o'zi buyog'i aviakassa ochib biznesni egallab Peterni ham egallab oldingiz. Yeplar bo'lmayapti, aka kuchaydi. Kickoff Drive именно mana nomimga ochilgan. Mashinamning nomeri. Kim agar mashinasi bo'lsa, именно shunaqangi bank kartasini olsanglar vigidni nima uchun? Hozir men yoqilg'i qo'yaman mashinamga. Shu qo'yilgan yoqilg'idan, demak 5% dan 10%gacha yana qaytib keladi bu kartaga. To есть, men har bir yoqilg'i qo'yganimga yana 10% pulim qaytib kelaveradi. Shu bilan bir qatorda moykalarga borib, moykada pul to'lasam ham qaytib keladi. Xullas, mashin servisga borsam ham pul qaytib keladi. Protsent 10%, qaydadir 5%. Именно Tinkoff'da partnyorlarda esa 30%dan pul qaytib keladi. Shuncha o'zima Kraman Tinkoff bank kartasi bilan pul to'layman. Chunki bu menga vigidni. Bizni mana ko'p yurtdoshlarimiz, demak, taksilik qiladi, ular uchun vigidni karta. Ko'p yuradi, ko'p zapravka qiladi, shu mashinaga oid servisga boradi, moyka qilish kerak, bu yoq bu yoq. Tinkoff Drive esa imkoniyat beradi, pulingizni ekonomik qilasizlar bu vigidni. Zakaz qilish uchun do'stlar, videoning tagida ssilka bor, ssilkaga kirib zakaz qilishingiz mumkin. Endi men vigidni tarafini aytayapman. A tak men o'zimda bor. O'zim ishlatib ko'rgan narsani sizlarga tavsiya qilyapman. Biz Tinkoff bilan to'laymiz. Assalomu alaykum. Demak, podkastning navbatdagi qismi. Bugun mehmonlarimiz ko'p. O'zingizlar tanishtiringlar. Men Iskandar Makedonskiy, heyterlarni onasi. Ya, hazir. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doimgidagi Iskandar kanalga xush kelibsizlar. Iskandar Makedonskiy. Mening ismim uchun Rustam aka, biz mehmonmiz. Xush kelibsizlar. Biz o'zimiz bilan yana mehmonlar kelgan. Tak shu keyingi so'z navbati akang kuchaydi. Ahay, biz ish mazzada. Abedgacha dam abeddanki vixadnoy. Akang kuchaydi uje akang uje. Assalomu alaykum aziz Rustam akamni shu kanalda kuzatib boradigan do'stlar, birodar, aka-uka, tanish bilishlar. Hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun Rustam akamning ofisida mehmondamiz. Omad tilayman akamga, doim kuchayib yuravering. Podpetchiklar, qo'llab-quvvatlab yurgan insonlar, hammalaringizga rahmat. Kuzatinglar bugun juda ham chiroyli hozir video chiqadi men. Ha, suhbat qilamiz. Endi bu podkast, bu yerda savol-javob intervyu. Markaz TV, o'zingizni bir yaxshiroq tanishtirsangiz. Jigarlar, xullas, biz
Rustam o'tgan safar kelishdi. Elmurod aka ham bor edi, haqqi nazar bilan, ya'ni imi podkastga mehmon bo'lamiz, kelishdi, lekin Elmurod haqqi nazar bilan nafs qilmagan ekan, Iskandar Magdonov bilan nafs qildi. U xojagani bu sehrli tayoqchasi bor, ko'proq xojaga bilan nafs qildi. Ya xullas, jiyanlar, birinchi o'rinda men bilasizmi, aytib beraman, bildinglarga asabiylarni videoni boshlab qo'yib, obuna bo'lmaganlar, Rustam Ahmadovga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga like bosib qo'yinglar. Suhbatimiz haqida albatta kommentariyalarda fikrlaringizni yozib qoldiringlar, keyin Telegram, Instagram, video Kesip yani. TikTok'la çık biter. İskender'den acayip bugün yapmadı kütahımız. Bana Akay'ın kütahından, Abdülhamid kütahımızdan. DJ Rustam Ahmadov. Bugün de sohbetimiz juda ham manfaatli bo'ladi. Nimaga? To'rtta kanalni bitta qilib ko'rishlaringiz mumkin. Takishda yana bir eslatib o'tamiz. Kanalga obuna bo'linglar. Obuna bo'lgan bilasizlar nima? Aytyapman. Uni davomida biz o'zimiz kanalda. Hey. Tak. Nima haqida gaplashamiz? Mana masalan, bu intervyu emas, no podkast. Nimadir haqida bir mavzuni shuni o'rtaga tashlaymiz-u, shaqda muhokama qilamiz. Endi siz qilgan ishlarni endi mana oqibatini yig'ib yuramiz-da biz. Qachon qilgan ishlar? Siz hozir aytaman. Siz haqingizga gaplashamiz. Bir ishni boshlab qo'ying, bir chekka turibsiz hozir. Voy blay, deb o'zingiz va qo'y o'zingiz. Masalan, hozir aytaman, aytasiz, voy blay deysiz. Iflos. Yo'lchimi-da, to'ychimi deysiz? To'ychi. To'ychi aka sizdan chiqqan. Xo'sh. Rozigrish sizdan chiqdi. Ya o'zingizga keldi. Yigitga rozigrish tarbiyasi. Ya, mayda rozigrishga o'tmaymiz. To'ychakani chiqardingiz. Endi siznikidagi u paytda men iliga old schoollar emasman, maqtanish emas. O'zbek YouTube segmentida segmentda endi paydo bo'layotgan paytlarda kirib kelganmiz. Birinchilardan demoqchimiz men. Osha paytda videoni ichida chiqadigan monetizatsiya reklamasi bizlarni paytimizda fatvo berilganda harom deyirlardi. Haromda orqasidan pul ishlayapsan, strokada ishlasang bo'lmaydimi, qorami degan gaplar yozilardi. Lekin biz strokada ishlab, da, YouTube'da ham qilardik. Da, esa cho haligi podval ichiga kirgan videoni qo'yib olamiz. Mana shu. Mana yuradi. Osha videolar esda qolib ketgan. Da. O'sha paytda odamlarni xayoliga ham kelmagan edi, pakaman paydo bo'lmagunimcha. Tam yordam qilish eta odamlar uchun, musofirda yurganlar uchun disitilna o'taki sarsonliklar bo'lardi, diasporalar, o'zidan diaspora yasab olganlar, hammasi emas, yerim buni tamam. Aslida o'shalar yig'ib yurardi, stroykalar kelib, birodar deb ko'zchasi qilib tutib yig'ilib musofirda yuribmiz deb pul yig'ardi oldin diasporalar. Bu diasporami, pasportlar kelsa udasturini ham bo'lmagan, ruchkada yozib olgan diaspora deb. Endi odamlar ishonib ketib pulni yig'ib hali qilavergan. O'sha paytlari men bilaman, har bir musofirda yurgan o'zbek o'ziga qandaydir burchi deb bilarmidi, yordam berish. Bir-biriga yordam berish hatto faxrli. No, chinakamda, masalan, o'ylasak-da, zotan bu yaxshi narsa edi. Lekin orada mana bir necha yillar o'tdi va aynishi boshladi. Aynigandi ham, voy, so'kinish mumkin. Ya'ni aynish bo'ldi. Nagli, vot prom chiqib turib, ko'zingizga mukkillab qarab turib, tuf deb yig'lab, kartachani qo'yib tiqib ketadigan bo'ldi. Bugungi temamizni, bugungi mavzuyimiz aslida o'sha haqida. Bugun bizni mana mutaxassislarimiz Muhammad Rasul aka, Akang Kuchaydi va siz shuni o'rtaga qo'ysak. Yangi, ya'ni mavzu kechagina bo'lib o'tgan Sherzod kim kimidi? Sherzod men Dilshod Alimanat. Dilshod Alimanat. Alimanat TikTokdagi taxallusi Dilshod. Sherzod qaysi Sherzod? Shaxus YouTube'dagi kanal. YouTube'dagi Sherzod musofirlar kanali. Tilponim qani mana? Nima bo'ldi? Tushuntiring. Ko'rsatinglar, ko'rsatasizlar. Agar qo'yamiz. Agar bizda sport dalil joydan miq faktlar. Yo, o'shani tashab berasizda, shapa qo'yib yuboramiz shu yerga. Yo, endi shuda mana shu yerda ko'rib, yig'ib ham qo'yamiz. Sherzod us pornosat kirib ketmaydi. Starstop o'k. Sherzod musofirlar kanali. Bu ikkita video qo'ydi. Umumiy ikkita qo'ydi. Nima haqida? Alloh mo'jizasi yo'q. Mashinnik degan video qo'ydi. Ha. Videolarni chiqaraman. Da. Chiqursa
Bu yerda ikkita razbor ketyapti. Birinchisi muzikam tarqalib ketdi. Ну, bilmadim, muzika это уже другая тема. Xullas, Sherzod qo'ygan videolarni Sherzod так, stop этот. Interest plus. Не, to'xta, unaqa emas, mo'g'ali. Shahuz, Sherzodni videosini qo'ymagan. U Sherzodda rasmini qo'yib, obloshka videosini ham qo'ygan. Yo, uni xosligini uni tushuntirib beraman. Birinchi temar boshlanishi, Sherzodda menga telefon qilishi sababi, men sizga telefon qildim. Ha, qiladi. Beravering, bo'ldi. U yerdan olamiz u videolarni. Yo, mana bunga nima bo'ladi? Komment beraman. Faqatin xullas bunday bo'lgan. Sherzod menga telefon qildi, men uni oldi videoni ko'rdim. Haqiqatan, Ali Maratda obloshkaga Sherzodda rasmi qo'yilgan, ichkarida qanaqadir ehson tema, kimdir Peterda vafot etganmi, shunaqa edi. Adashmasam, u qo'lini silab yotibdi, shunga qo'yib qo'ygan. O'lgan odamni, yosh katta o'lgan odamni ayoli qo'lini silab yotdi, jag'ini baylab qo'ygan. Ko'rdim uni ham. Ha, tagi kartta qo'yilgan. Men o'yladim, endi u Ali Manat nimada yuruvdi, Moskvada yuruvdi, bilasiz. So'ng sizga ofisingizga borgan. U narsani men ko'rdim, o'yladim, men hatto o'yladim. Ha, demak, Sherzod musofirlar bilan dedi, bu Dilshod ekalasi birgalikda bir proyekt chiqaryapti ekan, Ehson mavzu chiqaryapti. Men shunaqa deb o'yladim hatto. Obunachilar ko'p ham shunaqa deb o'ylagan, Ehson qilgan, nasam deb endi Sherzoddagi faktor, men hech qanaqa fakt yo'q. Sherzod aytishi bo'yicha, u pullarni Ali Banat u onaxonda kartasini qo'ygan, o'sha oilaning kartasini qo'yganda o'ziga onlayn ulov olganda, pul yig'ilgan pullarni o'ziga suv olgan. Sherzod Yo, eto. Dilshod. Dilshod, ha. Shunda Sherzod telefon qildi. Aytlar shu bola tanisimi? Aynaqa sizni shogirdizman debdi. Meni qanaqadir Sherzod musofirlar bilan aka-ukamiz debdi. Maqsaqa tema ketdi. Men taniyman, nima gap, tinchlikmi desam, maqsaqa video qo'yibdi dedi. Men o'zim so'radim, siz bu xarijonmi bundan? Yo'q, aka, men xabarim yo'q dedi. Shundan ketdi tema. Nima qilyapti endi? Odamlardan pul yig'ib, urib ketyapti. Misol, kartani o'zinikini qo'yadi, faqat onlayn ulov oladi. Kontrol yo'q. Kontrol yo'q. Shundan so'ng sot odamlar endi nima? Endi bizning sluchamizda qanaqa bo'lgan vaqtida biz yig'ilgan pulni screenshot qilib ko'rsatib ketardik har bitta videoda. Kim bo'lmuş, misol uni kartasi bo'lmasa, o'zimiz kartamizni qo'yib ko'rsatib ketardik. Hozir narsam deb yo'q bu narsalar. Yoki agar odam kasal bo'lsa, o'sha odamni o'zining kartasini qo'yadi. İkincisi, şu adamda uza digende hem, yana bir narsa vardı. Şu adamda kartasını koysayız, hayatta şunu en arsalarını kuruyemiz. Hot radnoyu, ukaz, karımdaşı buysam, bir morga nispeten şiurunut kuruyordu, kidat kuruyordu. Blogger, popülerini bu durup şiurunut kuruyandan ki, dalbayıp adamda hem kartasını koyuş kıyım mesela. Pul yığılıp, daha miyordan ortak bugandan ki, bu insaplı bu miydi? Большой сорс. Давайте так, да. Инсобли бўлмай писиб блогердан қочиб, э, билмам, э, деб инқиллаб қочади. Бунда бўлсам операцияга қанча қилган? Да. Операцияда 400 000 пул керакли деди. Операцияга. Унга тушди 700 000. Мантиқий ўйлайдиган бўлсак, 400 000 берилиб, 300 000 бошқа жойга ишлатилиши керак. Кейинги касалга мисол. Да, кейинги касалга. То есть bizlarniki, bizlarning yordam temalarini ko'rib, nima uchun hali chuqloq kasal bo'lgim keladi? Uylar qurib beradi. Pizdets bilan. Nimaga uy kerak odamga tushunmayman bu. Unga kumak, ya'ni startga. Starter mashinada ham, avtomobilda ham starter bo'ladi. Motsiklda ham. Bitta bo'lsa-da, dalsh u yurib ketadi. Yurib kirib ketadi, boshqa bo'lib ketadi, eta uning ishi. Hammaga bir xil imkoniyat berilgan. Да, за исключением там некоторые люди, да? Вот мне. Унга бериш ам хафли. Потому что долбоёб адам, он, блядь, маймун граната билан юрган дей. Реально, борку? У жуда ҳам опасно. Ичиб қўйиб там бир боло қилиб, один экспертни ўйнаб қўйиб, кейин алай бўлади. Кстати, вот один эксперт ҳозирги темамиз жуда ҳам алига. Алоқаси бор. Омад силкаси тагида турди. Ha, xullas, yana bitta narsani aytib qo'y, sizlarga bu Iskandar Magidonskiy eng muhim sirini ochaman. Adin Xpet aslida Iskandar Magidonskiyga tegishli. Aytib qo'y. Seryozmi? Да. Конечно, ako.
İskender egasi haqiqiy. Endi munayda bizning paytimizda qanaqa edi? Lichni manda bo'lgan. Siz bitta gapni to'g'ri gapning. Bizning paytimizda siz hali borsiz. Yo'q, yo'q. Boshlanish paytida. Ma yordam temalarida chiqarardim. Iskandar ham o'sha payt aytardi, misol. Ha, unda nima deb bar prikol qilardi. To'ychilikdan boshlangan. Da, da, endi bizda realni endi yig'ilgan, lekin men tuhmatlarga qo'p ketganman. Mani hamma hozir Rustam o'zi bilmaydigan sirini gapidan gapiradi. Ha, menga hamma video bloggerlar kimga nilen chiqorgan men haqimda video. Xalq pulniydi, unday qiladi, bunday qiladi. Yo, yo, yo. Yo, yo, siz aytmayapman. Vabshe, kim nilen chiqorgan? O'shandan keyin men to'xtab, men aytganman, xarasho. Раз шунақа екан, бўли бу теманы чекай қоямиз. Мен ўзим ҳаётим билан шуғулланаман. Раз бунақа екан. Хоти правильно қилдинг. Да, да, мен ўзим ҳаётим билан шуғулланаман деб, ўзим ҳаётим билан шуғулландим. Худога шукр, бугун қанайдир, нимадир яратдим ўзимни ҳаётимни. А так бу мавзу яхши. Нима учун яхши мен тушундираман. Биз бошлаган пайтимизда, қилиб юрган пайтимизда основной мақсад шу мусофирларга ёрдам бериш. Ўша пайтлар ўйлиглар ўлардию. Ketish uchun juda ham katta pul yig'ilib, yo'q, pul yig'ilib ketardi. Lekin bizni shu chiqorgan videolarimiz sharofati bilan bu narsalar bepul qilindi. Davlat o'zini bo'yniga oldi. Rus 200-ni. Biz bu narsani qila oldik. Kстати, da, shu joyda O'zbekiston Respublikasida shunday. Da, shu joyda bittasini tushuntirib qo'yaymi? Men ko'p shug'ullanaman bu yerda emas bilan. To'g'risida bittasini tushuntirib qo'yaman. Jigarlar, sizlarga aytib o'tish kerak, bu narsani bilinglar. Student yoki boshqa odam uchun emas, faqat migratsiyaga rabota degan mehnat muhojirlari uchun dokument dokumenti bo'lsa, patenti bo'lsa bepul bo'ladi. Patent registratsiya shart emas, faqat shu mehnat muhojir chegarani kesib o'tayotganda ishga olib kelgan, ya'ni rabota qilib kelganlar shu o'z Rossiyada vafot etsa, prezident farmoniga ko'ra shular jo'natiladi bepul elchixona orqali konsulsiya, ya'ni tashqi mehnat migratsiya agentligi orqali jo'natiladi. Boshqalar emas. Shunaqa. Gruz 200. Bu narsani biz nima desam bo'ladi, videolar bilan ko'rsatib, muammoni chiqarib, chiqarib, xo'p, yomon ko'ringan bo'lsa-ga, misolda, misol konsulsiya tarafi, lekin davlat tarafidan shu narsa qilindi. Biz bu erishdik bu narsaga. Undan keyin qiynalib qolgan, bo'lmish bo'lgan odamlarga ham dokumentlarni yaxshiroq qilish, konsulsiyaga bepul yashaydigan joy, davlat yana pul ajratib shunaqa odamlar uchun bu narsalar ham qilingan. Men bitta fikr aytib o'tay. Bu menimcha bilmadim, men balki ba'zi birlar yomon ko'rar. Bomsh agar bo'ladigan bo'lsa, hech kim ko'rmasa tepib yo'q qorish kerak. Bomsh odamni. Key masaldagi. U jamiyatga nima qaraylar. Har bir narsa qilinadigan bizning harakatimiz u nimadir keltirish kerak. Manfaat. Da. Manfaat nima uchun men e'tiborni yoshlarga qarataman? Chunki potensial bor. Umid kelajak bor. Ha, ularda umid bor. Nimadir chiqib, etibot realni, qayta biznesmen, oligarx nimadir bo'lishi mumkin. I o'sha yoshligida qilingan yordam u bir umr esda qoladi. Men shu yordamchilarga aytaman. Qo'pol bo'lsa ham aytaman, vot yaqinda shu Sherzodda ham chiqdi. Podizda yotib yurgan, farzandlarini tashab ketgan bir alkash odamni ko'rdim. Mantiqiy savol. Nima uchun yosh bola davayte o'qishga kiradigan kontraktiga har yil, допустим, shunday fond qilinib turib, kontraktda o'zbek bolalariga Koreyaga yoki boshqa joyiga ketishga kontraktga pul qilaylik. Bu nimaga unday emas? Oilasiga kerak bo'lmagan bomsh jamiyatga nahoy kerak. Jamiyat etavot misoli bir oila. Biroq oilangda sen shunchalik gineloy ekansan, dalbayop ekansan, jamiyatga esan kerak emas. Nu bu meydi bunaqayni holat, bitta sen yaxshi, vis oilang yomon. Nu bu meydi bunday. Bu bulishi paradoks. Da, otalar so'zida bular xolos unaqa deyman. Nu ta ko'rgan bo'lsalaringiz shu. Ha, alkash. Lekin shu yerda yana bir nimaki misol keltirishimiz mumkin. Qarang, ya'ni har xil odam bor-ku. Misol mana qo'lda oladigan bo'lsak, chiliklarimizni bittasi ko'rsatadi, bittasi burun kovlaydi. Misolda, lekin hammasi qo'lda bu. Funksiyasi bor. Da, hamma qo'l. Yomon odam bo'lmasa ham, odamlar yaxshilik nima, yomonlik tushunmaydi-ham da.
Tushunyapsizmi? Yo, 40 ga kirgan odam tushunmagan naqo kerak unga tushuntirib. O'ladi u yerdan keyin. Nu naqo kerak? Nu biz realist bo'lishimiz kerak. To'g'ri, sami o'sha to'yichi masalasida ham o'zimni fikrim, qotkaki aytaman. Unga kerak emasligini aytganimda ba'zi bir kishilar da degan. Oxirida nima oldingiz? Rahmat oldingiz. Yo'q. Bari bir ishga to'g'ri. Potom ushbu dalba yo'q. On iznachalno dalba yo'q u. Bom ichib yurtdi. Sikat naqo kerak u. Eng qiziq fakt aytamizki, epizod birinchida alkas deganimiz haq bo'lmaydi, chunki Sherzod o'zi ham alkas degan. To'g'rimi? Ikkalasi ko'rganmiz videoda. Da. Bu biz ana kimdir haqorat qilish uchun gapirmayapmiz. Bu alkas esa alkas, shuning uchun hamma o'zini oti bilan atash kerak. Yo'q. Birinchida ayni. Ko'chada bilan jalablab qilib yurgan birikta qizlar o'lib qolsa, o'zbek xalqim yashavoringlar. Nimaga kerak? Men tushunmayman bu qulay. Yo'q, strojga yurgan bolalar borib, akalar bugun vaqtni ochiq bepul skitdi. Nima foyda? Men tushunmayman. To foydasi yo'q-ku. O'zi jalablik qilgan bo'lsa, pulchon bilan tekinlar yig'ib qo'ygan. Bordir loyichasi. Yo, hozir bilan. Ha, yo. Oldin nima dedi-ku, birodar? Yo, men imni uni nazarda tutganman. Nima bo'ldi? Biz ham kulaylik. Yo, hozir o'zini oyoqqa boltiryapti-da bu. Nima ga? Salomim bordi, chunki men TikTok'ni chiqarganda, yo'lingni jo'natdi, haqiqatan onasi men u nima yozganda, mana shu gapni aytib, etdi u. Biz bor, misol uchun u fohisha yoki kimgadir rahmimiz kelmaydi, farzandi bor, yosh bo'ydagi bor, onasi bor, tushunyapsizmi? Shular eng qizig'i, u videolarda operator montajchisi Sardor Iskandar. Yana u ishi. Yana u ishi. Fikr qoldiringlar kommentariyaga. Yo'q, bu hayotiy praktikada, hayotiy praktika tarixda ham bunaqa ko'p bo'lgan. Daje 300 spartanistni ko'rgan bo'lsalaring, bir garbatcha bo'lib, pischa deb. Bor sotadi nimaga? Da. Xatya o'shanga yordam berib, sen biz bilan bugun deb. Iznachalni qanchalik bo'lmaylik, rizqi beradigan Xudoda. Bu priroda bilan kurashib bo'lmaydi. Bu priroda shunday. Odamni yashash falsafasi shunday. Nima uchun odamga iznachalno o'sha to'ychi ham tug'ilganda, boshqasi ham tug'ilganda hamma birdan bir xil uruvinda bo'ldi. Daje yashash muhiti ham daje. Biz hozir afrikaliklarga yordam berganimiz yo'q. Hatto yaqinda Shuhrat Qayimov oilasi Bangladeshga quduq qovlatdi, bo'lmaymi? Data juda ham respekt. Krasavchi. Bu narsani ko'rib qoldim. Bizlarda sal hali bizda hozir daje millatchiligi ham bor yordam temasiga. Buni tushuntirib yetish kerak. Qanchalik savobi ko'pki. O'ylaysizlarki, vot shu bomjiga yordam berganlarning savob oldilar endi. Shu bomji oldi deb o'tirasizlar erta. O'tirasizlar, bilan naqo qo'shildim shunday. Sabrli bloger ham oldi deb o'tirdim. Bilan naqo chiqardim. Mana suv joylardi. Olovchalardi. Kechgacha yoqib qo'yadi o'yin qilib. Manfaat yordamdan manfaatki, on distributivni foyda keltirish kerak. Vatman baralla aytaman, shu Shuhrat Qayimov oilasi qilgan ish dahrina buni yordam temasida qilinadigan blogerlarnikidan nima deydi? Manfaatliroq, foydaliroq. Foydaliroq, manfaatligisi martabasi baland deyarmi, nima deyarmi? Martabasi balandroq. Men shunday deb bilaman, manfaatliroq. Da, meni tushuncham, shaxsiy meni fikrim. Ну, давайте taklif. Вот критику и предлагай. Tanqid qil va taklif qil. Va shu narsani aytayman. Biz bilamizki, shu kasallik qarindoshiga pul berish maymunni qo'liga granata berish deydigan gap. To'g'ri. Bugungi o'sha temada pul yiydi. U nima u? Bu shayxmi bu? TikTokda nomi shayx bo'lgan bilan shayx ham uch xil bo'ladi, birodarlar. Buni bilib olish kerak.
То есть шайх эмас, блогер ам, чтоб орып туруп өзүнүн кистасынан кылып. Но ошо нерсе болуш керек, факат ачык ойдончулукта. Прозрачность. Прозрачность, яны жамият томондон контроль. Ошо ишти кылайдыган блогер эмас, а жамият. Ихсан кылатканлар. Да. İhson qiladigan, no sponsor dedi. Dandim suvchi, navrat hammasini ihson deb bilaman, как бы prostitutkaga pul yig'ish, как бы или, блядь, какой-то алкашке хава bo'lmaylar. Men fikrimni aytaman. Hamma fikrini bildirish. Da, hammamiz qachonlardir u paytda sizlar boshlagan. Siz uzr gapingiz o'n sibda savol emas, temiz uchun prostitutka pul yig'ish deyapti, to'g'ri ma'lumotlar deysiz. Berib tushishga hali emas, bu yerda boshqa. Sizning lugim tipda aka-xonni, opa-xoningiz bor, bilasiz? Jamiyat rasmi o'lib qolsa pul yig'asiz. Jasmina, men qaraylar-da, men o'zimga uveriman, Jasmina unaqa ishga yon atrofdagilariga daje pulini berib qo'ysa ham u ish pozvolat qilmaydi. Yo'q, o'lib qolsa siz yig'asizmi? Nimingni o'zingiz baylisiz. Nimad? Men qayga ko'maz. Потому что u qiz u narsaga zo'r emas. Qayerga ko'miladi? Meni pozitsiyam mayit, mayit. Xot Afrikada, xot chulda. Yo'q, dindan tushunadigan odamlar bo'lsa yo'q, tovut ko'tarib, tam samolyot yurish yo'q. O ne imeydi zir? Tana bu tana. Prosta vod, tana bu tana. Bunu qayergadir ko'tarib, oborib, o'ynab, baqir chaqir qilish shart emas. Vod, meni o'zim men pozitsiyam yo'q. Qayerda o'ldim, vod tamiyat edi. Xullas, jigarlar Iskandar vakadan o'lib qolsa. Yo'q, qayerda o'lib qolsa, ashingi ko'miladi. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Men aytayapman, qilyapsiz, hozirsiz, to'g'rimi? Bu kayfiyatda. Takiyatda aytaman. Xudoga shukr, oilam, yaqinlarim sog'lu. Men nima deydi? O'zimni tam tipa super millioner deb alay qilmayman. O'limimga yig'ib qo'yganim bor, qaraganim. Hamisha men nima deydi? Kafanligim hamisha bor. Xudoga shukr. I kritikoy predagay shu yana gapim keladigan bo'lsa, ana определённый система bo'lish kerak. Kofirlarda Amerikada İhson tam onlayn rejimda. Uni ko'rish iloji bor, kim qancha pul tashadi, simulish prilojeniye bo'ladi. Na, jannatga kirmoqchi bo'lsalaring, birinchi ochirda ilgi jannat darvozalari quryapti, otashalamlar degan bir usta darvoza quryapti. Jannat darvozalari nomini qaranglar, u darvozani ko'rsangiz bilib Xitoylar qilgan ekan. Kim u koreys dedi-ku, Solixon domlar. Kim u Xitoylar? Jannatga darvoza yasaydigan bo'lar. Вот, через уша. Odamlar, sizlar nastolka shu ihsonchani orqasidan hali o'ziga hali Conor urgandayimday qilib yurmoqchi bo'ladi. Gunohni pul bilan yuvib bo'lmaydi. U katoliklardan kelgan narsa. Oldin hali nima deydi? Svetoyat ismi, svetoyat isla kelib bilan pulchani olib biladi, omchadan o'qigan. No, hozirgi kunda u luboy hali TikToker bu domlalardan emas. Adekvatni sog'lom domlalardan so'rayli. Razvi gunohni yuvib bo'ladi. Pul bilan. Pulni uy ham qanday bo'ladi, balishni istayapsiz. Pivochani ichib o'tirgan bo'ladi. Uy sog'inchi. Bizda jamiyatda mehr degan narsa kamda. Mehr sog'inchi shu dardga bosgandan keyin nima uchun 50 cent muzikasini qo'ysa pul yig'ilmaydi? Chunki degan musiqacha qo'yiladi. Muzika ham rol o'ynaydi. Muzika xonishni sarobini, insonni yuragini, qalbini toshqinlantirib, ko'ziga yosh keltirib, cho'ntagidan soqansa. Vot, endi men buni ko'p stream mana qarang-da, striptizga borganmisiz? Striptizga. Saravot, katta sanoatchilar bor. Striptizga. Yo'q, xohda borganmi? Javob bermasa. Vot mana. Borganmi? Striptiz. Ertaga kelganda sizlar yo'llardan chiqib turdingiz. Yo'q, borgan. Borgan bo'lsa, da, borgan. Striptizda приятный аромат. Вот maqsadini bilinglar-da. Muzika o'da qotib turmaydi. O'sha qanday muzika? Shuning uchun richagi bor. Nur richag o'sha narsa, o'sha narsa. Tili napravlenda qilinyapti. Vot birortasi xohishandam, u narsani o'zidan-o'zi qilmaydi. Borgan sari azartlashib ketyapti. Marketologiya bo'lib ketyapti. Marketing bo'lib ketyapti.
Nima u? Marketing pul olishmi? Qani ish? Sales sistema ishlaydi ulusi, demoqchiman. Ya'ni sales group ishlaydi. Ne uji vot qanchalik bu qiyin emas-ku. Mashincha pul tushdi, mashincha bo'ldi. Ratsionalnost, ya'ni miqdorida hammaga bo'lish eng foydali narsa. Siz qaysi blogerlarni bilasiz, shu haqiqatdan kulyotganini? E, aka daxuyasini? Yo, fakt nimalardir bormi? Fakt uchun matematika kerak xolos aka. E, prosta qarasangiz, kecha teshik tursukda yurgan blogger Toshkentdan 130 mingga bilet kvartira oldim degan. Bilamiz-ku, YouTube ham bilaman qanday YouTube'dan pul ishlaydi. Nimadan ishlab? Uning uchun matematika kerak emas, u pidarazni ushlab urush kerak. Yaxshilar. Чисто сердечное признание айтады кейін. Ну, желательно бутылкаға отырғызыш керек. Вот. Ай, жоқ, мат, вот қарай. Жоқ, яғда фил кеше үшті десем, ішомейді үш кім? Нема, мантық сразу сигнал берады. Тоже самый ман, шо блогерге көрем, а? Видеосынан шо неге түш аман? Үш үл олдыңге. Көрсез, бичара бұлы, бәл еғіліп, бичават қылып юрады. Бүгін кейін ертәрс күн чық болып, Toshkentdan mana 130 mingga kvartira oldim. Nima oldi bu? Nimadan oldi? Biz bechara shuncha uyda remont qilyapmiz dedi. Content maker emas. Yordam temasi uy quramiz dedi. Uyini ko'rib realni aytaman, bu chulab invalid kasal bo'lib, bilad, bizga miraz odamcha bo'lgim keladi. Na xoy ishlab bir shu blogerni topib turib, o'z mashinada yashadim, mashinada. Lekin uni ular yarani davolamoqchi bo'ladi. O'sha ihsonga ketgan pul, o'sha uyga deylik. Bitta paypoq tikadigan stanok Koreyadan. Bitta 300 ming dollar, 300 ming rubl. Bitta 5 ming dollar bo'ladi. 5 ming dollar. Taxminan 5 ming dollar. 5 ming dollarga stanokni olib kelib, paxtadek ko'p narsa bo'lmasa kerak O'zbekistonda. Ish joy yaratib İto unga berish kerak emas. Shu yerda ishlashiga ish joyi yaratsa. Gap shuning uchun ham qanchalik yordam bermaylar ham. Cho'loq bo'lib qolganmi, kasal bo'lib qolganmi, u bo'lib qolganmi, real bo'lish kerak. Foydasi yo'q. Foydasi bor qachon? Ovqat berma, qarmoqbek baliq tutsin deyapsiz. Da. Qachon foydasi bor? Yosh bolalar o'zini aybi bilan bu to's bir xillari ichib olib qolsam yo'li jo'natoryapti. O, pidaras, o içken ne koy bu Uzbek halkına pil dolaş gireyim? O, uz içken ki. Tomga tüşüp gitip, çıkardı tüşüp gitar. Ne mümkün hemen tüşüp gitmeydi. Hatta muştu mozg bor, miye bor. Şunu için, da, rasyonalist. Ne mümkün kirey? Bana şu, eğer bloggerlerine hem düşünemem. Bloggerlere, takoy, jo'ski bo'lish kerak. Ham pizes farsh chiqib ketgan bo'lish kerak. Inqillab gapirish kerak u odam. Content uchun. Rasmotor uchun. Rasmotor bo'lish uchun. Da, rasmotor bo'ladi. Qarang. O'zi zachem? Foydasi yo'q. Doktor aytsa ham, bu bo'lmaydi desa ham, bar pul yo'q va o'lgandan keyin nima bo'ladi? Keyingi video o'tib ketadi. Nima bo'ldi, nima yo'q. Shuning uchun jamiyat tomonidan kontrol kerak. Yo, mullalar o'g'irlayapti, masjidni pulini chiqib ketyapti. Masjid, celi masjidga quramiz deb. Deb bir necha fakt qilib, men videoda ham chiqargandim. Farg'onalik bir aliga bordi. Pes aliga mullacha, sarson mulla. U ham jannatgami, o'zigami darvoza quraydigan bir mulla. Koreyada ya kabi imom bo'lib borgan. Hatto biz qarorda o'tgan narsa. Hatto Solixon domla aytgandi. Kim u Koreyasidan? Koreyaga boryapti, 50 ming dollarni pa faktum qilib keltirib yuryapti. 50 ming dollar. Shunday olyapti. Ketgan xorosichada yuribdi hozir. O'tgan yil bu tema to'g'risida ustam Iskandar ekalamiz chiqarganmiz. Hech qaysi tashkilot inobatga ham olmagan, adashmasam to'g'ri hech kim javob bermadi. Hech kim yuribdi hozir kampirchalarni, mulla pidaraz bilan. U bo'ladi, ko'radigan bo'lsa agar. Başkalarınla kutlayabilirler. Yok, İskender ülkelerimiz ötkeyle kanka alıştıraşmış. Müracatlar boyunca, bizde farklılar taşıyabilirler. Koreyada yürürken Uzbeyler maçın üçünü 52 bin dolar verdi. Doğru mu? Pul yığılken, uy pul yığılken varlar var etti.
Hatta biz ana Özbekistan dini komiteden sonra sürüştürsek onu hiç kanakasını yönetmeyin Koreya'ya. Dini komite yani vakil kılın, imam kılın Koreya'ya yönetmeyin. Öz borup durardı. Dini komiteden yönetmedim orada. Ben dini komite yani öyle falşı bir dakikaya çıkıyorum. O suka böyle Kazanski vakzalda işlemeyeceğim. Bir tıfar bile. Dini komiteden bende. Dost, uğru evini kuruyor. Siz mi? Kanakayını odamla aldık yaptı. Dost, ulan davranın da mı ***'i buyurken? Prosto odamla, ben de okşayken belki de pisle, sel ala yakılıp düşünce birgenden kim? Haa yaptı. Yan ayı tamam. Hislerinde bu ise, bir ala lüttuvası çıkkanı da. Ben uzun bloggerle boşladım. Şu lüttuvazlığa karşı, gapırıp gapırıp çıkardım. Aytken bloggerlara, şu ala lüttuvazlığa kamalda ***'i bir bolo buldu. Birincisi, Strauss House. Hacda yürüdü, pisçe biledi. Aldı 60 günlüğü... 60 oylik kredit. Uyan yana bir tanesini öyle ki... Kurdistan'dan mı, Suriye'den okildi bir. Kolunu mu tıkıp yapıtırı var ediyor. Tıfla dolu, tıfla dolu. Bundan gün... Ya olmaz. Ya yana borku çöldü. Bana bile tüfle böyle davul ardım bir ihtiyacım. Ondan kiyen Namangan'da o yer şar üstündeyi kattı onasını s*****. Yeminle Namangan'da şifobah su çıktı da bile. Dünyada joy formadı. Ya o yette hiç giremez. O zaman kim giremez ha? O s*****im giremez o. Dünyada çünkü joy bu. Yeminle Namangan'da şifobah su çıktı. Şimdi yürüptü o da öyle. O ayak erip gitken, bir tanesi ayak yürüptü. Bir tanesi boç kalıp su oluyor, pşşş kılıp bilet. Vino ogen diye bile, krasne bile de anlıyor. O ne mi buldu? Ayttı mı? Bu bitti o zaman pideraz mülle çıkardı dedim. Şunu şunu uğraydı dedim. Pülge kırıp çıkarsılatsam, bilet böyle oturttu. Ertas kuru. Şunu şunu uğradı, 50 bin. Bizi adamla, bizi mesela, davet et. 30-40 foiz insonlar dişmanski. Kim güne pul verip daha iyi çıkmakçı bula. Paskeş deydi buna kalanı. Balnitsege borsa, balnitsa kımmat deydi. Bunusuge borsa, yok, nusu kımmat deydi. 10 bin çek, kapeyke pul bula. Biçilege veriydi ben pul. Kapeyke pul çanı verip, suudu ol, vis tanasını davolamakçı bula. Bu şöpetke, bu bir korkuyam etmeyen İskender faylası o hom hayalda hom k***dı. Kapıyı kapıl verip daha kuyarlı bir narsa kutmak için böyle. Böyle yalqov adamlı. Şunun üçüne o yalqovla ben şimdi yalqovdu hitreyle s***yi yuradı. Bu biyologiçki proses ve yine eğlene uğradı. Lekin üçe narsanı uzgartırsa buladı. Kritik avat kılış kireyi. Gapırış kireyi. Niprakas, dost, tigin için su gapırmaslık mümkün bu megen derse praktikçe yok. Dahilsizlik ha. Sud da bor dahilsizlik, ito o konun doyurasıdır. Yapırsız gapır orayın. Sud da bor. Yani birikte o şahsi temalı bor. Yüz yok. No, camiyatke raz o ziyonu tigi yaptım, onu gapırış kireyi. İn kızıgı bile dedi. Homdom pista bir ***'ın domla gemedi. Ne yapalım dedi mi? Şimdi bu kıyon verip s**tın bile. Husandomlar mı? Husandomlar. Pistanın arkanı kursayız bile de birjedeyi dolara giden hem kımmat var ki. Onu ki boş kaçıyken. Şimdi asal yoğulu ki ana kıyomda bostu var ki. Akkılatır, sıvoluç bile. O nimadan keyin odamlarni g'azab olib keldik shu prokuraturalarga kattakon rahmat, da kattakon rahmat, o'tdim. Chista iskrinni rahmat. U eshak nima qildi u domlalar? Molxonani olib, hatto to'g'ri mollarni yo, uzr, hatto to'g'ri. Molxonani olib ijaraga. O'shani olaydigan vaqtida prokuratura keldi. Uy, yibat bilet molxonani olib çünkü o çırpı navi isteğe tıkmakçı buldu adamla. Eta bu sverh marazımdı. Koşunlar etten hemen buldu. Üyde icarege bir şey boşladı. Hasan Domlu'nun koşunları.
Endi musulmonchilikda Hasan tabibmi? Musulmonchilikda bularku shunday bir joydan bemor kelsa unga zarajat qilish kerak-ku. Qanda? Bu takoy etdi. Qo'shnilar ham bezbet bo'lib ketdi o'shaning orqasidan. Hammasi emas, ijaraga uy berganlar. Sen o'zbek ekansan, shurdan kelibsan. Chiqib, nu loqsan, endi nima qilay? Ko'rgan loqligini undan ham pulni olgan. Bir tomondan yaxshi. Loqni urib, pulini olib, ko'zini ochish kerak. U gapga tushunmaydi. Pulini olib, urib, idi nahuy desa. Bez loqa jiz loqa. Ha, keyin o'yli, bla, dedi bor-ku. Moskva nima uchun ko'plab odamlarning miyasini charxlab tashadi? Zaten Moskva'ya ham kattakon rahmat. Pizda shun bo'lib ketyapti odamlar bor-ku hozir. Nimaga? Oldin qasamga ishonardi. Aka, biz Xudodan qo'rqadigan bo'lamiz. Poxoy, men rasmga olay, pul beradiganim deb rasmga olay. Bezbet bo'lib ketdi. Dagazat qilishga ham bo'ladi. Pisib video chekib olib qo'yar. Ne telefonchani ola, kamera chan yoqib. Alo, ha, alo, alo. Ha, alo deb. Takoy pis bo'lib ketdi. Pul beradigan bo'ldi. To's, qarz oldingizmi ikkitasidan? Yo'q, emas. Qarz emas. Menga tashab beradi-ku, ko'raman-ku. Keyin mangani kursdoshim bor. Ha. Keyinsiga bo'ldi. Ular ham o'zidan o'zi emas, maktabda hech qaysi o'tmagan. Maktabda ham biladi, drachit qilib nima qilib yurgan u dalboyoq. Moskvaga kelib ko'zi ochilib qoldi. Qanday loq qilishini, qanday kidak qilishini tushunoldi. Tushunmoldi. Juda ham to's katta shaharda turlari ham katta. Nima uchun Toshkentli Toshkentli deydi-ku, Toshkentli Toshkentli deydi. U akala qishloq unchagina narxi bo'ladi. Bitta siysa oxiriga yetadi. Toshkent, вот, вообще, целый не только Toshkent. Hamma joyda katta shaharda katta nayranglar turlari ko'p. Qishloq boshqa joydan borgan odam, vau, u deyaradi. U Toshkentli akala uchun odatiy holat 4 ta loq. Choyxonaga chiqib kelganda, sen borga bordi. İkita loh kurdu, ha, araşken, belki tanıyım mı dedi. Photoshop kurdu, onu tanıyacak mı dedi. O ziyes kılamız. Püldü bir, oldudan bir iş gelir dedi. S**t. Hakikaten hoş bayağı, onu şöyle siz olsun Photoshop dediğin dersiniz, o hakikaten uyuyan dersi değil mi? Hake! Serios değil. Yok, serios değil, bu hakikaten uyuyan. Uzun Toshkent'de yaşayken mi? Toshkent'de kattı uyuyan, Toshkent'de okuyan mı? Hani o bazı kanakadır numaralarda. Spitsel Photoshop'da buladığım borları verir, pul verir. Rasmini chiqartib oling, u paytdan qat knopka deb bo'lib qolgan. Rasmini chiqarib, spetsial oq kostyum uchun garnistuk, tam ko'ylak, kamyo chotki, soqollar olingan, tak qimmat mashinalar arenda kelib, mashaqalar qilib ketgan. Bilasiz uni? Na'ni. Ki rasmini deb mana men qolonchi bilan, mana vazir deb qanaqadir tanishman. Pulni olib, dinga aytib otib, Dubayga yuboraman. Ne qilib? Ertasi kuni ustidan yozib ham qamatib ham o'ra. Otaqoy. Ya adamlar şunu hazırlıca düşünmeyaptı da. Mali, gelin de hoz karayın. Bu schemanı kaki geyiz yoruttik. Rozgırış masalası da işte. Rozgırış masalası da ki statistika aldaş statistikası kemeydi. İskenderde hizmetlerden kim? Da, rahmatlarni. Rahmatlarni Iskandarda. Kommentariyaga abzadan duochi qilib bunday qilib yozib o'tmanglar. Iskrinni. Bunday duo qilsanglar yaxshi Iskandar ham duo qilsanglar. Keyin Iskandar karta raqamlarini videolarda qoldiramiz. Ashiga 1 rubl 500 rubl tashab qo'yasiz. Kuni shunga qoldimi? Istrogada ishlaydi hozir. Bilaman da bizi podpisçiler o'ta pes. Yo'q, endi men o'zim aldanmayman. O'zim podpisçilar qabulam. Aldamoqchimizam nagli yozmish, pischa naqul suqasan, kimni skip bo'lyapsan deb. Bu yaxshi ku. Yo'q, bu o'zidan deganda bu barchasilarniki. Bunday da Iskandar, misol uchun jamiyatga bir tilli foydasi yo'q, kerakiz insonga ehson qilgandan ko'ra, mana blogerlarga ehson qilinglar, xalqqa foydasi degan. Yangi-yangi proyektlar qilaylik. Yangi-yangi proyektlar qilaylik, xalqni olib chiqaylik, muammo. Misolda men tushunmayman-da Iskandar bitta gapni. Ehsonga pul yig'adi, to'g'ri. Bu bechoralar birinchi martdan beri bir til majlisini pul yechalayotgan yo'q. Klinani itti ochib olib yuribdi. Ha, undan ko'ra bor, shu blogerga ehson qil. Mana blogerga mashina podarka qil, to'g'risida. Telefon podarka. Hozir men kartamni spetsialni qo'yaman, Rustam aka kartamni qo'yib qo'ying. Qancha pul yig'iladi, keyingi hafta aytaman.
Agar musiqa qo'y, iltimos. Cent qo'ysa, yo, sen qorrami deb yozadi. Bu radio eksperimenti. O'ylasiz, realni pul tashlaydi. Siz gapga nima deysiz? Odamlar. Sizga misol. Hammata ko'rish. Yo, seriozni. Pul tashlaydi deb o'ylaysiz. Pul tashlaydi. Men u puldan maqsad bo'lish kerak-da. Yo, mana qarang. Yo, sal. Hozir qo'yamiz video. Kartangizni qo'yamiz. Qanaqangdir summani tashalsa, o'sha pulni nima qilasiz? O'sha pul daha bilmiyorum ama. Ha ben bilemem. Şimdi kullansın. Ya sikerim. Ne soğuk. Ya bunu ayetem yok. Yok. Biraz patpişikler taşıyken bugün taşısa. Değerli taşısa. Ya magu kökede eksperiment olup. Apros, galasavanya. Nu, man taklif kılaman. Taklif kılaman alkaşka, jalapka, pideraska pul yığışamaz. Realli. Bolalar uyu. Nima uchun aytaman? Da, bolalar uyi davlat tomonidan ta'minlangan. Lekin bolalar uchun e'tibor kerak xolos. Yeb ichish ular uchun ochdan o'lmaydi. Davlat ularni fonda qo'ygan. Homiylar ko'p bo'ladi. Homiylar ko'p, da. Xot dobrovolni i prinuditelni homiylar bor. Ya'ni majburiy. Homiylar bor. Bola deganda biror bir nochor oilani farzandiga ota-onasi itak uji polza yo'q ulardan. Ota-onasidan foyda yo'q. Ras kirib yibanat bo'ldimi? Kompyuter olib berish, o'quv qurollari. Ili davay shunday olaylik, quduq qazish. Davay reallik quduq qazish. Nimaga qaytadigan bo'lsak, undan keyin u va u shaykada juda ham ko'p muttahamlar chiqdi. Zamonni buzatib borasiz-da? Ha, yo'q. Men bilmayman. Menga aloqasi anu aytadi, kak aytadi, ular bo'l, men aytadim, sanitar lesa dedi. Siz qanday? Menda sanitar bo'ldi, shunday islat bergan. Bulat odamni ko'rsam yuzi tushunadi. Quyuq salomidan bilaman-da, mirasichaligi. Tezchaligi. Genilcha deb turadi, bor-ku, bilay. Nima, o'zim reklama qilasiz, kartangiz qo'yib oldingiz, narsa aytdi. Nimaga mana sizlar doim aytasizlar, jurasi ko'p tulmang deb, siz ehson qilasiz, Iskandar siz. Men oldim o'tib. Nimaga Iskandar men qanaqa ehson yig'aman? Ehsonni qayerda ishlataman? Iskandar hozir ehson temasida aytgan gaplari xuddi men tizimim edi. Yegan bo'lganda Toshkent City'de o'tirgan bo'lardi. Men xorazchaga. Birinchi ko'rishganimizda aytdim, to'g'rimi? Iskandarni har doim unga hazm qilaman-da, mana hali ham qayerga ketdi dedik, bir joyga ketdi. Ha, nima? Misrga ham qayerdan ketdi, u bu deydi. Biznes qilamiz dedi, bu mashinaqa takliflar chiqdi deb, qancha ketadi hazlash? Mungacha 300 ming, 400 ming rubl ketadi. Ashin savasi ikkita o'rni chiqsa, yig'ib yuboraman. O'pildi dedim, 300 ming, 400 ming yig'iladi. Men chunki nagida hazil qilaman, bu nagida aytaman, shu Iskanda biladi men qanaqa pul yig'aman. U pulni qayerda ishlataman? Mana xolosa Iskanda mana telefonim turibdi. Libo deb Iskanda men aytdim. Sog'lom odamlar sira tushunadi bu narsani. Fikrlash doiraligisi tam odam yurish turishida. Aksincha Iskandar meni tanqid qilmaydi. Aksincha Iskandar bormayapti-da, jannatga kirmoqchi bo'lsam, oxirgi zaxirasiga ehson tashab qo'ydi mana bu kartachani tiqib qo'ydi. Lekin slishkim umid qilmanglar, pulchani tashab qo'yib yurmanglar, bilay. Oxirat zaxirasi nima u? Mana buni bilganman. Bo'lchi tushunmayapman. Yo, menga qarang, ustad fitravasiga. Men aytib beray, shuni qanday ko'rib qoldim? İkide kurutay blogger var, Dengiz TV degen bloggerler. Ne koyu bilek? Adılaz değil adıla. Karaca uşa elege çukup yürügende, elege ulik kadar yürügende. İkide zilenyası utkir bolle. Etti ki, bor dedi parnegi içini kurup gildi de açkarigi cunattı bile. Uzu kuzu kurunu bile. Karongada ulik kadar gen cunatı vardı. Uşa bana dedi. Prikol qilib alay qilyapman. Keyin qarasam, oxirat zahri. Aytmayman, undan emas. Qaysinda edi? Undan u videoni sizga, u videolar sizga tashlaganimda menda karta yo'q edi. Lekin videosida bor edi. Yo'q, unda yo'q. Hozir o'zingiz kanalingizni ko'rasiz, unda yo'q karta.
Çünkü aşağı imin Abdulaziz temas paytida ichanasim uka men agar birovga pul yig'ib. Yo yo unda qaysin deydi unda. Qaysin deysizmi? O'g'il bolaga Iskandar mana aşağı akalar tribos aytadi. Uka siz shunchalik joni qiyapsiz mana ko'r bilasizmi? Men bitta efir ochardim, premium efir 40,000-42,000 odam o'tirardi efirimda. Shunaqa odamlar kelyapti, shunaqa boylar kelgan, daje kattaroq insonlardan ham kelgan. 5000 dollar, 10000 dollar pul olib kelishgan. Aşpatta özümge, listi men üçün. Çünkü bana aşpatta... Bu da Avrupa'ydı, oğlu güçün pul verir. Yok, o nömege, bana misal üçün deyken, ne doğrusu kasalan bu koyan mette kanalda, şamarla koyan kasal bu sanki. Hoş, et ayağı iyisin. Başınlarda hem yürgen bende. Bu ağız kelamını teknik bilirim falan. Şu belki de... Cennet darozası mı çoğun? Evet, evet. Cennet darozası. Kanka. Cinge kimmiş olardı cingede? Ya yutuyor bak yutuyor, yutuyor. Öyle bir gamper şey. Ya ne basla bir gün bir gün. Ne yapmadığını öyle. Çizip koyun da bu linyene utmayla da. Ya doğru. Yok mama şirazdan kozu geç öyle. Usta hazır ettim bana. YouTube'da ne bana cinde temi var olsa. Hem aslında mesela İskender ülkelerimiz bağırdı. Yok bana fetiş olasın yok. Video çıkaramam bu malı peste abzor kıladı. Yani ben aynı video taşıverdim bu kadar. Ну, фикриз, блин. Yo, mana serioz juda moqali. Yo, Nasim bilan ko'p ko'p gaplashgansiz-ku Nasim bilan. Nima degan? Ertadan biz Nasim. Yo, nima degan o'zi? Men bo'lganmiz. Chustay ajinadan silab qo'ygansiz. Qozon soyda. Bor edimi ajina o'zi? Yo, prosta havon o'qasiz. Yo, realni bo'lsa, bor o'ylaymoqchisiz. Chestni ayting. Sizlar qanaqa odamsizlar? Sizlar tushunmayapman. Yo'q, yo'q. Nima qaray? Razbor bo'lyapti. Eng qiziq, mana bitta joy zatsipet degani. Bir 50 ga to'ylgan bir yoshi katta vrodi bir farzandlari bor, bilmayman qanday tarbiya qilgan. Nagli. Men bilat buzrayib turib, man ko'rdim deb qo'yadi. O'tog'da ko'rdim, qatmagandir desam, davba yo'q bilan. Yo'q. Çünkü odam. O takas Abdulaziz aldı gitmiş. Kimdir orkasından yürüyorumsun? Bileyim böyle yap. Kadir yoksa. Yok yok. Bu tasat yaptı. Tomdan tomga sakra görüp duruyor. Yok pa fakto ete. Bak hızlı geç öyle. Ben yoştu kimdir. Ya toz. Açardı. Acına acına. Toz. Ben de bak toz. Bu vaka gelmiş 2 yıldan öt değil mi? Hakikat etse olur lan. Aç gene de. Ya doğrusu ne? Upaçta karoçu Nasim. Nasim Halip. İslam ve Murad'ı, ben borganman. Şuhrat Musab, DJ bo'lgan. Ofisda o'tiradi. Bu sizlarga murojaat qilib chaqirilganmi bu narsa? Ha, da. Yani ertak men mana hozirga rostini aytaman. O'z bular o'zlari aytma, kimdir chaqirgan? Yo'q, ketdik deb borganman. Emas, kimdir emas, kimlar deb chaqirgan. Mahalla raisi deb. Aholida 200 ta odam chaqirganmiz. Danu. 200 ta odam chaqirdi. Mana shunday narsa bo'lyapti deb. Ha. Islom Nasim borilgan, men aytibman. Может быть, deyapman-da bu narsani ishonmayman bu narsaga deyapman. Bu yerda xodimlar ham bor, даже hamma подключи qilingan edi. Mezalar ham bor. Hamma rozkalar bor, SMB, hamma bor edi, короче. Kim bekar bo'lsa, shuni aytdi, bu deydi, ishdan chiqib qolganmiz-da. Chunki juva serial. Tushunyapsizmi? Endi qarang, boryapmiz, men bir kun xo'p dedim, qani, qanaqa chindi? Qani, ruh qanaqa? Qindimi, maxluq qani? Mahluk deyişti de? Mahluk. Ruh, mahluk, cin, şeytan, anu el bulat digen Kırgızstanlı. Bolayam deyişki, akrabat eken deyişki. Kırgızstan ne ne mi? Çekere'de o kasansa Kırgızstan. Bilemem, bilemem. O yani siz kalemde isken de şuna kadar her sebebi yaptı. Birinci gün keçipen düştü. Ha kündüzü kıdırsa ev oynadı o işin dedi. Yo dedi kündüzü yoldarak yakatladı. Keçası çıkarken. Keçası çıkarken. Karıcı ki ha hop hop dedim keçası kıdıramız dedim. Boşlandı. İşte nasıl center var. Hoş kışla oldu center var. Aşağıdaki bir ne yolgan yapar ne? 200-300 de adam yığıladı. 30-40 de maşinle. O adam nasıl oluyor ki? Bütün kışla ayakta duradı. Atrafta kim bekar olsa hemen keladı. Öldü hemme bekar. Öl İskender, Kırgızistan'dan adamlar ötken. Daşı Kozakistan'dan gelgen. Kaşkadaryo, Surxondaryo, Samarqand. Aç seriöz mü? Öl, aşçı bütün Özbekistan'dan gelgen adamlar aşırdı. Ula aytaymış kimler? Kişi adamları kim? Ular hem çıkan kızaradı mı? Adamlardan taşkar adamlar. Ula aytaymış kimler? Başlıcadan kegeller aşırı Namangan'de suyu içkenle kegeller. Babak suyu içkenle. Su ondan geçken. Ha ondan geçken su? Ya bu doğara gelmiş bu lan.
Yok, karında ben yani şu ana kadar emek özüm şeyim geliyor da nol ekendi. Hadi yo bu ne? 200 de zroslu adam çıkıyor olup kanakaydır. Bir cinli yodum anı kıdır yaz. Bırak arkaça çıkın. Ağlı min kur diyeyim, min kur diyeyim. Onda içkide o şey diye de. Kızın kızı bana değil mi? Dümmeyen de orada. İskalan diyor. Arka bak kudamı kördüm de. Kördünüz mü sen? İslam'da kuzige karardınız mı? Kördün mü? Yo, İslam hatta aslında nemege İslam ona da nemege ona kadar diğer sahabe ne vardı ben de İslam olmuş mehdi ikiye geldi ki kim bilir İslam ne ne kadar diğer. Ki kördün baş vardı yaptı. Ben nasıl mehdi de bu baş mı sen? Nasıl mehdi? O zaman yine. Yine karaci akıllas başla ne kadar işte grupa gibi bölün gelmez İslam ikiye rağmen bitti grupa nasıl mehdi yaptım bölün ele geldim siz bitti grupa ne yaptım siz bitti grupa ne yaptığımız dedim. Kimiyle spotla veresin miyim bağışım? İkkal az bağırlığın spot demeliler mi? Yok deyip bağırlasın. İslam miyim spotla veremedi? İslam'la ketti, kıdırı yürüp biz en ateban nasıl olup adam gibi. Bitti, vizip bol yaptı. Rasyal haline yürüyemiz aşkaktanız. Nasıl olup, rasyal var idi aşk. Gerçi o şey mahlukta kıdırı yaptı. Ha, mahlukta keçes kıdırı yaptı. Vizip bol yaptı. Paranatçı cahaydan bitti, ana kanlı yüge girip bir tonunu tipi yaptı kendi yaptı. Aşık değil ki. Hama kit durdu. Hayır yuguruyordu hiç kim bilmeydi. Yok hama. Adresi bu laslam. Adresi en bize eşitli mersi bu. Mahalle reislerim şutta bu geldi. Hama şetta deyip ben siz getim yapsın. Meliyse, Rozka, hama hakim ya. Tanı babadan lastırız, duhtırlar. O da babada kesel pasıp depaz bir derece. Hama var deyip ben siz getim yapsın. Artistler sanat gördü ama. Artistler, topsa aşırı. Artistler ulike kildirler. Adım deme geldi tanız. Karede bordik. Üyde Elyas'ı oğlu Taşken işlerken üyekiliz mi yaptı? Ortağı Tilmongol yaptı. Hatta döğü de yaptı. Ne kadar yaptı da üyde ona han kelinçek çakalak. İki çıkın iki çıkın bağla var üçte bir şu tora lası dedi. Bob da dedi kiramız dedik. Burası bu bağla bob da kiriler dedi. Kibreci unamaya dedi. Kirilerde yüzeyler açtı. Seni buraya. Yok, ula takılatken, hem aitken Tom'dan takılatken. Bunlardan söylese. Niye girdin? İslam kırdın, onun videosu yanı var. Biraz orna çitlap koyun, ana kadar açılıyor, hanadan. O şu yüge, o şu yüge. Kirdik, kana de yap ben. Mesela bana yüge kirdik, nasıl rahat üstü dedi. Kirsen, orna çitlayın ya, hakikaten de. Ayağızı var. Okra dur. Yok, ayağızı var. Orna çitlayın ya. Ama kimler atacak mı? Adam değil mi? Ayağızı var. Ayağı hızlı bir adamın hızlı birini başta hızlı farkı gibi borcam geliyor. Çünkü ki Yok. Kanaka hızlı. Niye? O hız mesela ayağı adı hızlı blagli birinden diyor. Bu menetle zararlı bir tane ısıtçı da o. Çünkü yapsın kak bana. Mert sen bana ayağı otomat özü bazına geliyor o şey. Lara piyana ki gendir de. Yok ki kare eskenden. Yani kirdi. Yani doğrusu. Yani şengim geliyor yaptı da. Şu şey sen bu de yapman da. Şu bossan de yapman. Ona yedim. Ben şu cahabı şu olsa. Oldu bu. Ben şu cahabı bir eğitim ötü. Oldu bizlerine baba içeri yama hallardı. Bana o dedi, baba dedi, diyo bilen kuraşken. En katta muttaham baba ile bu. Plosları bu. Sonra noktası geliyor. Hem işaret vardı da olmak işlerin yani köyümler ortaşan yani kullanırız hem yok. Çünkü onda aldığın videolarda ayarlarda ayarlarda kimin oğlu gibi yaptı. Ne mucu kimin oğlu gibi? Bu Japonya'dan bugün. Japonya'da ayarlar Türkçe sınıfıydık o şuna hani manyakça bugün. Yok ki hakikaten şu narsa mesela onda aldığın videolarda ayarlarda narsan gözümden köyüp olmak işlerinden tasar yani hani ız var karıcı hani kimler çarçıp taşan yani bunun ayarlar gibi çarçıp taşan. Xo'p, qani nima bo'ldi? Ona ham aytayapti, "Bob tepada" deydi, "Birinchi rasa tepdi" deyapti, pastga qaratib deyapti, "Tepdi" tepadan deyapti. Biz deyapti, "Baqirsa" deyapti, "Tepyapti". Indamay qolsa deb o'chyapti. Yana baqirsa deb, yana deb, "Asa qarasa bo'lyapti" deyapti. Qani atsin tomda. Shu chotni bormiz, narvon deymiz, mana chotni olib kelardim. Yo, bo'ldi, olib keldim narvon. Nasibati islomda. Yo, so'ram ishonasiz, qo'rqyapsizlar, ishonyapsizlar. Yo, endi chora voqeamiz. Ya, endi bir tomondan-da, oldingizda 200 ta zrosli odamlar turibdi. O'ylaysizlar baribir. Qacha bo'ladi? Yo, endi qarangda. Itogi bu bor ekanmi, to'pdinglarmi yo yo'qmi bu? Siz eshiting, siz nima shoshdingiz? Yo, hozirgacha tushunmayman. Qarang, endi shuncha odam kutib-kutib serialni ko'rdik-ku, siz ham.
Men sizga hozir kafir qilib, yaxshi bo'lib chiqarasiz buni. Hozir siz joydan kesib deyapsizmi? Siz hozir bir tarixiy voqealar tiklayapsiz hozir, tushunasizmi? Keyin xullas tomga chiqib, hech kim uni qo'yibmayapti. Tushunasizmi? 200 ta odam bor, hech kim chiqarmayapti. Qo'rqyapti-da ular. Qo'rqyapti, shotil qo'yib qo'yganmiz. Baribir bor. Chiqish kerak, hech kim chiqmayapti. Voy, voy. Endi qizig'i, oxir asabim buzildi. Nima bo'lsa bo'ldi dedim-da, shart men chiqib ketdim. Bismillah deb chiqdim. Chiqdim, chiqqandan keyin kasob nazim sotini olib qo'ydi. Mana bu mo'jiza. Yo, sotini olib qo'ydi. Nimaga sotini olishdi desam, sababi ular dagida chiqamiz deyishadi. Shoti bitta. Selni vaqtida bir dona shoti bor. Sotini olib yuribdi dedim. Chiqdim, hech narsa yo'q dedim. Qarayapman. Titib tashladimda, hasharlar bor ekan, titib tashladim. Hech narsa yo'q edi. Nagi qo'shni tomigacha bordim. Yo'q hech narsa. Yo'q ekan desam, ana deb bitta soat mana ketdi dedim. Mana oldida hali nima bo'ladi? Som ana molxona tepasida poxon, somon. Somonxona. Ha, somonxona. Ashiga kirib ketdi dedi. Shotalab qo'yishga. Yoqish kerak-da. Yo'q, eshitiriskanda eng qiziq. Aytadiku, nima kirib ketsa o'r hammasini dedi. Eng qizig'i shotib olib qo'yishga men tomda qolib ketdim, tusha olmayapman. Men qolib ketdim, hech kimga shi yo'q, brat. Keyin ishonasim ki, yaxshi bitta aka insofli bir aka bor ekan, olib kelib shotini qo'ydi, tushdimi? 20 metr, 30 metr nariyoqdagi uyda tomni stol kechayapti-da, tushunyapsizmi? Siz dedim, "Mag'ri kirdingiz-ku?" deyapti bittasi. "Ha, so, siz dedi, televizor tomni yurib o'tib, nariyoqqa o'tib ketdi, qo'shiga kirib ketdi" dedi. Men u tomda yurib ketib, eshitdim bir aka. O'sha akalar, skirey, shu jin chiqishi ham hammasi bir joyda o'tirganlar. Bir joyda chekka hammasi. Bordik, qarang, endi ikkinchi narsa. Bordik, asha 20-30 metr narida uyga bordik, haqiqatdan bor, haqiqatdan. Ochiq turib o'tish kerak, tashlanadi. O'q tashlanadi orqadan. Ko'cha tomondan. Shot qo'ydik ekan, chiqdim, yana men chiqdim. Hech oqo yo'qda. Shu borsam, borsanda ertasi kuni bo'ldi, ertasi kuni kunduzni qidiramiz. Yo'q, bu kunduzni joyini qidiramiz. Kunduzi abeddan keyin joy qidirishni boshladik, bordik, bitta uyni xaroba tashlab oldik, ko'rsatdim, mana shu tepasiga chiqqan. Haqiqatan chiqsam, yumaloq joy turibdi lekin. Mana bu fakt aytish kerak. Mana yumaloq bo'lib qolganda, endi kichigi yotgandir. Balki, balki ko'tarib. Kimdir prikol qilgandir. Niyat, endi qarang, undan keyin qarang, haqiqatan shunaqa narsa bo'lsa, ko'rgan narsa bo'lsa, aytdim, ayog'im bo'lmaydi. Yumaloq joy, nu endi odam sig'adigan joy emas. Sig'sa kuchi sig'ishi mumkin bo'ladi-ganda, yo bir qarqadir kapir g'ulo sig'ishi mumkin deydi-ki. Endi shunaqa joy, u somonning ichida. Endi to'tiqni tuqqan bir kech qolib bilmayman. Men aytdim, shunaqa narsa bor, ataq hech narsa yo'q, qaytib tushdim. Glavniy ekspert men bo'lgan, menda kamta jinkash, nazima qolib ketdi. Shunaqa narsalar bo'ldi, rosa qidirdi, oxiri bo'lmadi, uxladi ertasi kuni, yana kech payt qidirdi, undan keyin kun. Qayerda uxladilar o'sha kuni? Ha, dachaga borib uxlagan, dacha olib, dachaga borib uxlaganmiz. Itogi nima u bor ekanmi yo'q? Kim topmadi uni? Qanday bo'ladi? Birchan ya Qirg'izistonga 3-chi kuni Qirg'izistonga. Yo, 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 eshitdingda? Rustam bu hazil emas. Voy buni. 3-chi kuni endi yetdi borish, darajasi shunaqa darajaga ko'tarilyaptiki, darajasi ichki ishlar vazirligining xabari bor. Bosh prokuraturaning xabari bor. Davlat xavfsizligi xabari bor. Kim achyapti bu? Davlat apparatining xabari bor bu voqealar. Domnola nima deyapti bu masalada? Yo. Men respekt aytaman. Bitta domnola chiqib, shu yerda sog'lom Rahmat aka chiqib yo'nidagilarga aytdi, eshaklar, bu tarzda emas-ku. Ichida shunday dedi, basharingni qutman meni deb. Ichida aytdi, eshitdim. Tushuntirib aytdi. Aytdi, bu narsa unday alay qilmanglar dedi. Sharmanda qilyapsizlar bizni. Eshitdim men ham shuni. Hozir sizga u gapingiz. Bularga qarshi gazovat qildik hamgina. Bu kimni kelsa bloger deb orqasidan yugashib alay qilmanglar dedi. O'shandan keyin tinjib ketdi. Yo, endi eshitdi, undan keyin emas, undan keyin bo'lgan voqea. Domla chiqib aytgandan keyin bo'lgan voqea deb. Domla kafega bo'lgan chiqib. Chiqib aytdi, boshqa payti kirdi. Voy. Domla qarang, 3-chi kuni kunduzi ham qidirdik. Ash adirda bo'ldi, nechta uy bo'lsa, adirli joyda edi. Ash adirda uni chekkalarda uylarda qidirib, dron uchirganmiz hozir. Tushunasizmi? Hatto O'zbekiston qonuniga uchun mumkin emas dron uchirish. Teng bo'lib yugransa joyda. Yo, biz kaptarga GoPro'ni baylab uchirganmiz. Сразу перебутал. Капитанге GoPro дрон мүмкүн ба? Сакката канун дисми. Капитанге GoPro жаны.
Kaptarın ismi drone dedi ya. Drone lakabı kaptar. Yo, xudas qolmadi, keyin men aytdim, undan oldin bir kun birinchi voqeani boshida men aytganman, men bo'ldi, ketdim, yo'q narsa, короче, уже настолько далбой bo'lmaydi-da, xo'p bo'lsa deganman. Ertagilar, ertagilar menga haqqo qo'yishgan. O'sha narsa men rahat bo'lib chaqirishyapman, telefon qilishdi. Aka, siz nima? Erkaymisan, o'g'ligacha bordi. Yo, bosh, birinchi kuni nimaga qo'shilganimiz sababini endi aytibdi hozir. Nimaga 3 kun yurganim sababini Birinci işlemi ketemem. Sen kapı, ben birinci gün ketip kaydırken ben. Birinci ketip kaydırken ben. Kapı böyle yaptım. Birisini de kapı böyle yaptı da. Dedim ki, biz sizce kapı kapı adam aldığınız mı? Yavaş balanız mı? Anakamız mı? Monakamız mı? Doğayıp yapmayın mı? Yok, kapı böyle yaptı da ben. İstanbul'da yapı asıl. Yapsın, İstanbul'da ağır mette mi? Ya, bu ara, bu zekette videoyu alıyla varladı. Prosta men istamayaptim degan edi. Mana shtrapolega akalarga aytganlaringda ham shu jinni topib berardi. Ular hamma timizlarda. Men sizga aytayapman, dronlar qabli kaptar uchirdi, GoPro baylab deyapman, tushunyapsizmi? Shu tepadan ko'rinadi-yu. Yo, bir tomondan to'g'ri aytayman. Statistiklar uchun bu juda ham foydali narsa. Bu tashqi tomondan o'rganiladi. Har bir davlat o'rganiladi. Massani boshqa davlatlar pul rasxod qilib, ichiga o'zini josuslarni kirgizib, xalq nima o'ylaydi deydi-ku. Bizlarda unday emas-da, o'zi chiqib beradi-da. Chiqib, mana shunday qilib jarralar aytib. Bu juda katta isnod. 200 kishi xuddi shu masala bo'yicha sizlarni SMD AKS Domlis Abdor Muxtor Ali bilan intervyu qilganmiz aytgan, chunki Abdor Muxtor Ali ham o'chirib Namangan. Bu ham aytgan. Kasaniler yurtta bu, ona kameyler gəpirin, bu boruş mümkünməz, bu cəhətdə. O közgə görənədən nəhsəməz, 100% nurdan yaratılgən, o közgə görünməyədi, bu şəhəb olməyədi ona. Nü mental mimirdə bu? Bu, başına qədər gəpirin, o Avrat Amramlı interviyonumuz var, hər xətə o şey interviyonu görürlər. İskender Makedonski ve İskender Makedonski sevimli əkəsi Jasmin Tras haqqıdan cüdyəm acaba fikirlədə onları gəyətdən. U o'zini fikrini aytgan, men o'zim fikrim, menga. Yo, mana sizga savoldan ustam bitta savol berdi. Nimaga shu Abdor Muxtor Ali bilan hech chiqish olmaysizlar? Chiqish olmayman emas. Men ya yo priznayu on shu TikToker domlalarining ichida umrisi o'sha. U hali prosta oqsoqol qo'yib olib deb gapirmaydi. On poli psixolog. Lekin to'g'ri kaki psixolog sifatida bilaman. Nima uchun u gaplarni aytyapti? Sababini bilaman. Iskrinni gaplar bo'lmaydi-ku, hamma vaqt gaplarni ko'rsangiz, gapdan ma'no yotadi. Da, nimagadir olib kelib taqiydi. Cel bor. Именно o'sha falsafiy gapdi, tarixiy gapdi, hadislardan olib kelib gapni nimagadir taqiydi. Taqashini uni ham uni uchun qandaydir manfaat keltiradi. O'sha paytda davlat tomonidan ham aytilgan gaplar ne to'lka religiya. Qisqa qilib aytganda, u yerda ishlaydi. Ne? Shunaqami? Qaysidir ma'noda o'zini shunday ko'rsatishga. Ну, har bir inson bizlar ham o'zimizni ko'rsatamiz deb, masalan, idealni bo'lamiz deb harakat qilamiz. Lekin din unday tema emas-da, u narsa siyosatga aralashadigan narsa emas-da. Aralashtirsa bo'ladi. Buni uchun nauka vaqt ko'rsatyapti. Men shuning uchun o'zim e'tirozimni, o'zim fikrimni o'sha paytlari bildirganman. Yo, hozircha. Hozir qanaqa fikrdasiz? Ha, hozir Abdor Muxtor Ali haqida Iskandar Makedoniy. Menga joy qolmadi. Menga joy qolmadi yo'q. Chunki u domlalar yaxshigina ketadigan, yana bu mana fikrim. Domlalar ko'rib yana bilat bu pesti yana boshlab ketmasin. Yaxshigina ketadigan paytda on doktor nomini oldi. Televideniyalarga qatnashib boshladi. Jamiyatda
uz urunu urunuğa yetti. Bu da pik vaqtidir bir 2 yil, 2 yarim yil oldin pikiga chiqqanida. Da. Keyin oldingi qilingan ishlar ayollar masalasida, bu masalasida yo'lda biznes partnyorlari va boshqa kishilar advokat qilishni boshladi. Va o'sha narsa bilan zatsipitsa qilib qop ketdi. Mani fikrimda. Aralashib qoldi. O'sha bilan o'tmish bilan qop ketdi. Hozirgi kungacha u xotining, bu xotining unisi, bunisi deb. Lekin bu ikkinchi tomondan grязный подход. O'tmishga yopishib olib, to'lka o'tmish bilan g'ira qilish, baho berish. Oila masalasi. Grязный o'yin. Ularni suhbatida, bahsida ham ko'ryapman. Hozirgi kun emas, hammasi o'tmishga qilyapti-da. Aytilmagan gaplar chiqib kelyapti hammasi. Da hozirgi tochka zeniddan qarasak, nicha pridiratsiya qiladigan narsasi yo'q. Oldin bo'lgan o'sha narsalar olib chaplanyapti. Bu men o'ylaymanki, o'sha narsalar bilan milich bilan aralashib ketdi-da. Shunday bo'ldi. Nima bo'lgan taqdirda ham sizlarga rahmat kelganingizga. Ko'p gapirsak ham hozir biz soatlab gapirishimiz mumkin. Ko'rganimdan xursandman. Blogerlarning eng yomon odati bor, hamma biladi, bizni radioga o'xshatcha, chunki bitta yoqib qo'ysanglar, u zaryadni Da. O'ylaymanki, qiziq qaraqangdir suhbat bo'ldi. Fikrlaringizni kommentariyada yozinglar va qanaqa nimalar haqida yana ko'proq gaplashishimizni ham yozsanglar, bizga podkast qilgan bo'lasizlar. Biz ham o'sha mavzularni olib ko'tarishga harakat qilamiz. Bugun prosta o'tirdik, kameralarni yoqdik, spontanna gapirishni boshladik. Iskrining ichinda. Da. Bu hech qanaqa ssenariy asosida tuzilmagan. Test jonli ijro bo'ldi. Siz barcha gapirmadingiz lekin. Menga bitta pata versalaring YouTube'da yuborsam. Akang kuchaydi o'zini. Siz qanday u akang kuchaydi? Qayerdan keldi? Qanday bu haq bo'ldi bu gap? Bu aloy dessert. Bir og'izdan Xudo beraman desa, hech gap emas ekan. So'rab o'tirmagan, sen qayerdan chiqqansan? Siz qayerdan o'zi? Sirdaryodan, viloyatidan, Xovos tumanidan, mehnat tavotdan. Hozir yana meni bog'ladi. Akamiz borib, o'sha yerda intervyular qilib, videolar olib kelgan, o'sha mana. Eng qizig'i qarang-da, men 5 yoshli qizni bobosi zo'rladimi degan video chiqarganman. U savolmi de, u javobmi de o'sha. O'sha. Mana bilmayman deb videosida ko'rdim. Eskadan videoskalibor konkret savollarni yozib yo'ldi. Yo'q, to'g'ri. O'zi haqida gapirib berdi. Yo'q, qani o'zi haqida gapirdi. O'sha 5 yoshli qizchani bobosi rosati chovishib bo'lgan-ku yana. O'sha mahallani boshlab yetishar ekan. O'sha ko'cha, u qo'shnisi ekan buni. Meni qo'shnim o'sha mahallani boshda turaman, u ular o'rtada turadi. Shu. O'sha yerdansiz. Ha, o'sha yerdanman. Titrga olam chaqirgan. Moykada ishladim, titrda 2 yil ishladim. 2 yilda shu 25 ming zarplata oldim. Oylikalar. Har oy 2 yilgacha. O'sha 25 ming hamma narsamga yetadi. Uyga ham, o'zim. Hozir necha pul topasiz? Hozir endi shu kichik debdi-ku o'zi. Yo, necha pul? Endi 1 ming. Taxminan. Oddo bo'ladi-ku. Mana shu bizniki kunda masalan. Bugun. Mana bugun necha pul topdingiz? Yo, mana sizga konkretni savol. Kechachi Abdulaziz. Kecha bir so'm. Yo, Abdulaziz, mana menga qarang-da. Yo, menga qarang. Eshiting. Shunday narsa. Buni yaxshilashni kerak yo'q-da, chunki xalq haqida biladi, bo'lsa Iskandarda anaqasiga qolib ketasiz. Mana Iskandar Makedonskiy o'tgan oyda 70 ming dollar pul topdi. Bu faqat legal biznesdan. Rustam Rahmonov 150 ming dollar topgan. Men 300 ming topdim. Bu yog'i necha pul topdingiz mana? Biz aytaveramiz. Endi bizniki mana men misol uchun kiyim kechak bilan shug'ullanyapman Moskvada hozir. Misol uchun bugun bor, ertaga yo'q hisob. Savdogar. Ha, biznesmen. Endi bor. Zo'r bo'lgan kun necha pul bo'lgan? Zo'r bugun. Bir oyda 100 ming pul topyapsizmi? Bir oyda emas, ertaga bir kunda topaman 100 ming. Bir oylik. Bo'ldimi shunaqa 100 ming topdingiz? Ha. Misol uchun savdo zo'r bo'lgan kuni normal bo'lgan kuni 70 ming, 80 ming. A u o'zi bilan o'zi
Misol uchun biznesda lichniy puliz bo'lmasa ketib qoladi. Biznesmenda o'zi вообще lichniy puli hech qachon bo'lmaydi. Biznesmenda pul bo'lmaydi. Вообще bo'lmaydi. Men shunday misol uchun. Va misol uchun yaqinlarimdan, tanish bilishlarimdan misol uchun vaqtida qarz so'raganman, yo'qotganman o'sha insonlar, yo'q qo'ygan yonimdan. И o'shaning uchun birovdan qarz so'ramaslik uchun yo bo'lmasa birovdan qarz hali til qisqa bo'lmasligi uchun zapasga pul yo bo'lmasa hali qilib qo'yishi. И men u biznesmenman deya olmayman. Просто o'sha Давай sizga qarang, podeshka qilaylik. Qayerda sotasiz, nima sotasiz? Reklama, через Telegram sotaman. Telegram kanal. Menga tashab bering, bo'ldi. Akang kuchaytirib, kuchaytiraveraylik. Mana Telegram kanal. Просто kiringlar, podeshka uchun narsa sotib olinglar, bu normal. Bu insonga mana shuncha odamni ichida rahmat aytaman. Bir og'iz arizamiz endi. Просто доверие bergan. Просто давай. O'zi olib borib berib, alay qilib ishchilariga ham aytib bilay qiladi, respekt. Takisto olmoqchi bo'lsalaring bemalol murojaat qilib. Dastavkalar ham bordi. Dastavka. O'zi kiyintirib qo'yaman. Haliga do'konlar bo'ladi-yu, qishloqlardan bunday bola savalarga chiqsa, voy bir ham yarashdi, oppoq kasimchalardan deb, oppoq tubjilardan. Aka, shu odam shu bo'ladi. Gapingiz bo'l. Chunki shu men stroykada ishlab yurib, biror dokumenti yo'q, chiqa olmaydi. Metroga ham tusha olmaydi. U insonlar zakaz qiladi. Olib borib berasiz. Men olib borib beraman. O'zingiz olib borib berasizmi? O'zim olib borib beraman, so'raganlar. Akan kuchaydidan kuchli kuchli kiyimlar. Akan kuchaydi bilan rasmga tushmoqchi, video qilmoqchi, qo'ni-qo'shni sinfdoshlarga maqtamoqchi bo'lsanglar, Telegram kanaliga bitta futbolka zakaz qilasizlar, o'zi o'zlari keladi. Eng aqlli odam bolalar shunday qiladi. Realni minimum kuzatadigan odam, ko'rish xohlaydigan odam bitta futbolka zakaz qiladi, o'zingiz olib kelaveringiz. Men ishonmayman dedi, o'zim olib borib beraman. Rasmga ham, shaxsiy videoga ham qiladi. Modana, akang kuchaydi qayerdan keldi? Bu normalmi so, biznes qilib ketyapsiz, bu zo'r. Shu gap qayerdan chiqdi? Zo'r. Shu moykada o'tirdim, 25 ming oylikni 10 oy to'lmasdan oldim, beryapti. Menda bu juda ham kutilmagan holat. Kutilmagan narsa-da, hali oy to'lgan yo'q. 25 ming beryapti. 10 oylik pulni beryapti. Yo, o'sha 10 oy davomida birinchi marta o'lmasidan oldin zarani oylik bergan. Zarani beryapti. Mana seni oyliging nima zaryatinga ishlatasan. Akan kuchaydi degan terminda tug'ilish tarixi bo'ladi. O'sha yerdan tug'ildi. Shu stolda o'tirib, oylikni oldim, shunda qo'ydimda akan kuchaydi o'zi dedim, oynakka qaradim. Oynak bordi shunda. Akan kuchaydi o'zi dedim, TikTok upayt yangi ochilgan payt o'sha. Videolar to'xtadi, TikTok'ga aytib qo'yaman dedim. Aha, joningdan dedim. Akang kuchaydi, akang diplom bo'lmayapti o'zi. Akangni joy shu yerda dedi, joyini ko'rsatdim. Akang kuchayib ketdi dedi. Shuni TikTok'ga qo'ysam 28 million prosmotr bo'lib turdi kechgacha. Ha, o'sha kunni kechgacha. Ertalab kelib zarplatdan beri kech payt 28 million prosmotr. Nimalar bo'ldi keyin mana 28 million prosmotr. Shunday qanaqa bo'lgan hissiyotlar. Yo'q, haqiqatan kuchayib ketgan-da. U payt Sberbankdan jo'natish, mana Zaltoy kanalidan jo'natish, unaqaligi men tushunmasdim. Bor edi, men tushunmasdim jo'natishdi. Biz bankdan jo'natardik bor. Kim bankga shuni chiqib borsa bitta bola rasmga tushyapti. Seriozda? Ha, kim men hech kuni men rasmga tushyapsiz, nima? Yo'q, siz akang kuchaysiz, kuchayib ketdingiz deydi. O'zi hech nima yo'q. O'sha 25 ming oylik ishlayapti, lekin rasmga tushyapti. Ertasi kuni chiqsam, metrolarga chiqsam, bolalar rasmga tushyapti, men o'zim kuchaydim. Haqiqatan, ha? Yo, sizlarga savol. Mash bolani ismini bilasizmi? Ismini kommentariyalarda yozing, o'zingiz aytmang. Kim bilsa, mash bolani ismini yozing kommentariyalarda. Kuchayib ketdi. Bunday qarasam-ki, bu yerdan Ozodlik radiosi, BBC intervyu so'rayapti. Seriozmi? Ha. Bir o'yda men aytdim, men haqida intervyu beraman. U ikki og'iz so'zda. Lekin 40 milliondan ko'p prosmotr bo'lgan. Ozodlikdami? Yo'q, akam kuchaydi. TikTokdagi video deb. Yoki undan keyin 3 kundan keyin akay deport bo'ldi uchun deb qo'ydim. U ham trendda. Seriozmi? Seriozmi? Ya rostda deport bo'ladizmi shunda? Yo'q, prosto prikolga. Prikolga aytdim, akang deport bo'ldi. TikTokda aytdingiz. U ham trendda turibdi-da ertasi kuni. Ye keyin BBC aytdi intervyu olamiz dedi. Men dedim Peterdaman dedim. Через онлайн берасыз интервьюны деди. Хорошо, интервью берамын дедим.
O'sha joyda stolda o'tirgan joyimda intervyu berdim BBC'ga. I BBC'dan keyin ozodlik chiqdi. Ozodlik. Men lekin nimaga intervyu oldim, men tushunmadim bu narsaga. O'sha so'z chiqdimi bu videolar? Ha, chiqqan. BBC'da 1 million qancha promotor bo'lgan, ozodlikda qancha bo'lgan? Ular promotor uchun qilganda, siz nimada bo'lgansiz? Topda bo'lgansiz, darbikda. O'shaga tushayman degan. Bu yerda mana ko'pi keyin ketdi. O'sha videodan keyin hayot o'zgardimi yo'qmi? Ya Allohga shukr, o'sha 25 mingda balki o'sha so'zni aytmaganimda hali ham o'sha moygada yurardi. Balki 30 ming qilardir. Bir ishlading sen endi sal yo'qotib qo'ymak deb 30 ming qilardir oyligimda. Lekin men o'sha qoyada turavardim-da, uchmasdim men. Aha. Ye, o'sha turtki bo'ldi. Hikmat qarang-da. Hikmat fuchon. Bunga ish beruvchisi yaxshilik orqasidan qarang. Yaxshilik qilaman deb bu menga pul kerak deyapti. Oy to'lmasdan pulini beryapti. Shunday xursandchilik tuyg'usidan videoni aytyapti. Mana yaxshiligi ne'mat. Mevasi. Shunday. Mevasi. Yaxshilik uni yaxshilik olib keladi. Shuning uchun yaxshilik qilinglar faqat. Yaxshi odam bo'linglar. Ha. O'sha yerga tez bo'lmaydi. Lekin 25 mingda shunaqa barakali, shunaqaligi nima desa bo'ladi. Hamma narsaga yetar. Hozir birovda aldab 100 ming pulini olsam yoki 200 ming pulini olsam, Abdulaziz. Tabii. Qarang. Xorazmga nima ekan? O'rtacha Moskvada men hisob kitob qildim. Agar uyim bitirib bo'lsam, hamma narsam bo'lsa, o'rtacha menga chisto vijvat qilishim uchun 6000 7000 pul kerak xolos. Uyim joyim bo'lsa, cho. Qana kommunalni o'ziga 6-7000 ketadi. Yo'q, hamdan tashqari lisni rasxod uchun. Va pitatsiya qilish uchun 6000-7000. Ya люблю гречку, гречканы яхшы көрәмен. Гречка, макаронка. Алга чыкаман, биттә кастрюляны үлдерәмен, киләмен, гош бар. Не больше не надо. Ну, бу нормаль нормаль нәрсә. Чем канча күп расход, шунча күп топыш. Конечно, конечно. Миллион допсез, 2 миллион сарфлайсыз, миллион кайдан келгәнен белмәйсез шуны. Бор гапты. Hozir qanday hammasi? Video o'zgartirdimi hayotni? Da, video o'zgartirdi. Yon atrofimdagi odamlarni o'zgartirdi. Yangi insonlar bilan tanishtirdi. Vaqtida meni umuman so'rash, darajasi qo'lini cho'zmaydigan odamlar qaytib kelib turib, menga bir og'iz kuchaydi deb ber dedi. Biz oddiy insonmiz, uni insonlarni ko'p paddishga qildik, kuchaytirdik. Hayot shunday teskari qildi-da. Hozir u insonlar meni joyimda ishlayapti, meni o'rnimda. Bizni hayotimiz shunday, hayotim o'zgardi. Hayotdan xursandsiz? Hayotdan minnatdorman. Molodets. Minnatdorman. Yonimga yaxshi ikki marta hayot ko'zni ochib, hayotim to'g'rilab qo'ydi. Men ishondimki, misol uchun bu beraman desa, yo bo'lmasa senga ali qilaman desa, hech gap emas ekan. Hech og'iz so'zamadim. Mana shunda shunday chiqquncha o'sha hayotni o'zgartirib qo'yish mumkin. Ya'ni insonning hayoti o'zgartirish uchun 1 sekund ham yetadi. Lekin bir narsaga berilmas kerak, kibrga berilmas kerak. Kibr odamni sindirib, oboradigan joyiga yana o'tirgizib qo'yar ekan. Chunki men bir narsaga o'zim haligi ishim bir orqaga ketib, haligi bo'lib qoldi orada. Kuchayib ketdi haqiqatdan. Yo'q, kuchayib ketib, haligi bo'lib sal o'zimni sezdimda, kibrga berilganimni sezdimda. Keyin bir orqaga qaytarib qo'ydi men. Keyin men to'xta dedim. Kecha kim eding? Kecha qayerdan chiqding? Esdan chiqarma shuni. Sen o'sha Abdulaziz bo'lib qol, o'shanday bo'lib qolgin. Keyin ko'zim ochildi yana bir. Men aytdimda hech qachon stolga o'tirasanmi, taxtga o'tirib olasanmi, kimligingni unutmagan degan fikr o'zimda uyg'ondi. Keyin o'shanga qarab men misol uchun qo'limda million pul bo'ladimi, million odam ishlaydimi, yo bo'lmasa bir YouTube'da million kanalni boshqaramanmi, yo bo'lmasa qo'limda million odam ishlaydimi, o'sha Abdulaziz, o'sha Abdulaziz. TikTok yopildi. Hozir qayerda ijod qilyapsiz?
TikTok yapıldı, az bitti pati verirsen, YouTube'a ötüp, YouTube'da yiyorlarsın. Yani, YouTube'da başladı. Söz... Doğru. Söz bunda açın iş kumaydı. Bizde kankuren bulmaydı. Siz asındırıp koyamızdı. Yo, YouTube'ları lotrasıydı. Yo, в любом случае, omadiz versin. Hot YouTube'da, hot boşka joyda, hot hayotta. Самый главный нәрсе, что hayotni o'zgartirsa bo'lar ekan, to'g'ri? Ko'pchilik ishonmaydi buna. Men o'zim ishonmaganman-da. Hayotni o'zgartirishga men o'zim ishonmaganman. Men stroykada ishlab yurganman, men qattiq qiynalganman. Ne? Aka, men shu misol uchun bir odam qarz so'rab, buni yetmay qoladi. Misol uchun, patentingizga yetmay qoladi, yo'q bo'lmasa, kvartirangiz yetmay qoladi. Juda ko'p insonlar yo'qotganman-da. Bir odam pul so'rasangiz aytadi, misol uchun. Hazır gelemem, hazır telefon koyaramam, yok o kadar da o insanı. Yekin uzunca maksat koyuyorum ben de, o insan, bu insan sebepçi oluyor mu? Bu insan bir rahmet eti var. Bu insan etken değil mi ya? İskender'e geçen. Ne için o? Fakat zarplataya karab oturup siz. Etken de ne için zarplataya karab oturup siz? Yani bir de koşum çeşit kalın. Yani ne için bu, yani bir de koşum çeşit karab oturup siz? Bu işte kalın. Bu insan da kim? Yabını ujitte alıp ujitte hareket yapıyor. Zarplata mı? Zarplatadan taşkar mı o iş? Bunun işten taşkar bu iş. Hazır mı iş kılas? Hazır kim ki çek kılaman? Kanak işi. Dersi joy kilerde kopal. Yük kanalı yaptı. Kopal kise, joy kise ki tuvaletten kezlep getirin. Buron tas, mashpul beraman mana shu yerda kazlab beraman. Ular soqqa topish uchun avvalo bo'lgan ishni qilaveraman. Kazlab beraman. Darhol. Ular bitta gap yoqmayapti-da menga. YouTube'ga kiraman deb nima qilasiz? Sen lotereya o'ynataman, rozigish qilaman. Ha, YouTube'ga kiraman, suvar o'ynataman. Men suvarasi nima u? Suvarani. Vachesi nima? Qimor. Anonada karta doyma. Karta bilanmi? Karta bilan. I vachesi nima? Mana. Yo, men shu yerda gap qilayman, shuni aytayman. Vines nima qiling deyman. Ha. Mayda. YouTube'da o shorts var ki, shortsizler ketadi. Ya, 50 sekundlik shorts. Men YouTube'ga kirsam, suvar o'ynataman. Suvar o'ynataman, o'sha yerda cho'talab qolaman. Qilgan o'tirgan mehnat. Nima degani, suvar cho'talab qolaman. Yoshlikdan qumor o'ynab bilay qilib, TikTok'da o'g'illar tushunadi. TikTok'da bo'lgan narsa, men misol berdim, o'zim qayta qumor o'ynashni bilmayman, to'g'risi. Lekin cho'talab olishni bilaman. O'sha cho'talni chunki nimaga aytdim? Cho'tal endi tushundiring. Do'li olasiz. Ha. Tushundim. Do'li emas, organizatorning haqqi deylar. Ha, gap yo'q ekan. Yo'q, chunki kuniga 100 ta o'ynatsangiz, qarmayli soqqada o'zi. Qimorda qimorda o'ynagan odam yutmaydi-da, qimorda o'ynatgan odam yutadi. Yo'q, bolam ko'nglini sindirib aylay. Yo, shu bitta gapda mana hozir mana hammamiz bog'lab turadigan. Javob kesta shi. Ey, mana qaranglar, bular. Bo'ldi qilinglar. O'shalik, boraylik. Bitta savolimiz bor, gapingizni bo'ldim. Akan kushaydi degan tekst sizga tegishli. Men birinchi marta ko'rayapman, Mirshakarda chiqyapti meychi sizdan oldin. U kim? Nima skandal bo'lgan bu yerda? Sizdan so'raganmi akan kushaydi? So'ramagan, qayt Peterga Moskvaga olib kelgan. Kim? Brendni mana siz haqiqiy brendingiz u inson chiqarib sotgan. Mirshakar. Ha. Hozirgacha telefonlar chiqib ketdi. Akan kushaydi uji degan telefon. Katta nomlarda reklamalar turibdi. Men yaqinda brend meniki bo'ladi, keyin sol bo'ladi. Ana holat bo'ladi. Yulduz Usmonovani sudga berdi-ku. Sardor Tosqi. Yo, Sardor Mamadaliyev bilan Sardor Sariq bo'ladi. Nasaf. Shahzodami, shahzoda bo'laman degan bo'lar. Nasafi. Ekovi qo'shiq aytgan, akang kuchaydi degan so'zni ishlatib qo'shiq aytgan. Meni logotipim. Kimki logotipdan foydalangan bo'lsa, hammasi o'sha kundan aytib qo'ygan kundan do'sh kungacha pul to'laydi menga. Da? Men ulas bo'y davom etdi. Serozni bo'ldi. Bu serozni akala soqqan tayyorlab turinglar. Shuncha YouTube'ga kiraman yo, to'g'ri YouTube'da hammasiga bitta atlet qilib chiqardi. Mana siz yo'lan. Naskidan tortib kepkagacha ishlab chiqaryapti. Kim? Akang kuchaydimi? Kim chiqaryapti? Kim chiqaryapti uni Toshkentda ishlab chiqaryapti uni Topas uni ya. Topli okalardan. Sizlar topaman uni. Izuchat qilib, tagiga yetib. Logotip sizga sovg'a. Siz u suvarap varani qo'ying. YouTube kanal ochib bitta
bitta bitta hammasiga spros короче. Nima uchun zaman gapimni ishlatdingiz? Ana shunda tezroq ko'tarilasiz. So'rab olaman. Har bittasi sizga savolda, misol uchun shu odamlar qancha pul sizga bersa, kompensatsiya qilib bersa, shunda rozi bo'lasiz. Uni Amerskiy tayna kin gaplashadi. Advokatim bilan gaplashadi. Yo'q, cherez iskanlar gaplashadi. Bu ko'proq undiradi. Agar biznesni yaqinda boshlagan bo'lsa, qo'yib beramiz semirish uchun. Ha. Men savosda qo'ydim aqadima qaram. Beni toçlu iskanlar çoğurttum ben emin iş oluyorum. Ya bunu tarzı yazın oluyordu. Ya şuradan en toçlu şu. Ya bir omazı versen krasavçik. Bana da şu okurge bitti şu. Akem küçeyden bitti böse yani. Aha Johnny'den Rüstem akem küçeydi ucu. Kosa kona ucu bir yerde avya kesse o açı biznes nerede iyi geldin. Peter diye mi geldi lan valdi sizi? Diplom mu yaptı? Yani küçeldi. Ama ne diyorsun? Doğru küçeldi. Rahmat. Görüşkanımda. Yarın Rahmat geldi. Bir dakika Peter bitti. Yaxşı çoğdu. İskender merkez. Dümüz ki gel. Begene çoğunda sonuçta. Rahmat olup ki. Bana kadar az diye. Peter bu. Peter bu. Ahire ki yapın. Ne? Uyla bu karası. Balışın su blogger. Bloggerler Peter'dan çıktın şimdi. Da da. Şimdi de kültürünü gör. Kültürünü gör. Ama kesinlikle bak oğlum bir kere. Yok, bir kere Amerika köçüp yuvamayalar artık. Ya üçün Lübo Üreğim'i açık. Peter kesiyle abizat nimi konumuz bölüyle. Nima desam bu? Eni ketik hoş geldin. Bora hoş geldin. Ya pata verin mi? YouTube'da girelim yok. Patağını, patağını hoş geldin. Biz patakanı kaçan veriyoruz biliyorsunuz. 10 bin de patlayışı gizlen ki de hoş kılasız. Bora bu şahada hoş değilimiz ki patakanı veriyoruz. Motivasyon bölüş gereği de var mı? Motivasyon bölüş gereği. Maksat bölüş gereği de siz de şu an. 10 bin de patlayışı. Ne? Doğru fikirleydin ya. Hatta bu olaydın bana. Lekin kanalınızı açarsınız. Video koyarsınız ki. Nu, spro sarıp da şu artistler gibi. Özüm soğukçu sakı veriyorum. Hadi aşkınız. Da. Doğru mu? Şu. İskandana soğukçu sakı veriyorum. Sol böyle, salamat böyle, o maslaya çıkarsan tarif etme. Utturgen, uttur. İskender diye rahmet, hakikaten İskender var o zor mertebe. Zor, zor burası diyor.